Assalomu alaykum qadrli teletomoshabinlar. Ruxsor telekanalida to'g'ridan-to'g'ri jonli efirni hozir amalga oshiryapmiz va biz kuni kecha hamkasbim Feruza Bahromova tomonidan o'sha anonslar taqdim etilgan va studiyamizga poytaxtlik mashhur psixolog Zebinso Ahmedova tashrif buyurishlari haqida sizga aytib o'tgan edik va nihoyat psixologimiz studiyamizda va birozdan so'ng suhbatlarimizni boshlaymiz. Albatta. Assalomu alaykum, yana bir marotaba azizlar barchaga tong va albatta kirib kelayotgan kun xayrli bo'lsin. Barchangizni ko'rib turganimizdan juda ham xursandmiz, jonli efirdamiz. Xush kelibsiz, buni sopa, sizni ko'rib turganimizdan juda ham xursandmiz. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Farg'ona xalqi. Men nimaga erishgan bo'lsam, o'zbek xalqini eng buyuk insonlarini ilmidan, aqlidan, fikrdan foydalanib erishganman. Shu qatorida Qo'qon Latifda UIC, Nodira begim, mana shu Farg'ona tong otguncha degan bitta gap bor. Tundan tonggacha bo'lgan yaxshi kunlarimizga kelishimizga sabab bo'lgan Farg'onani eng ilg'or olimlarini ham hurmat qilib izoslab o'qib mashhurlikka erishganman. Hozir bitta bir sizlar hurmat qilgan Zebinso Ahmedov o'tirgan yo'q. Farg'onani hurmat qilib sizlarga bir tashakkur aytishga kelgan Zebinso Ahmedov. Rahmat katta ekan. Shu qatorda bitta narsa aytib ketmoqchiman. Bitta inson bor ekanda. Hamma u inson haqida aytishar ekan. Shu odam hech narsa bermaydi, hech narsa bermaydi. Bir zig'mi odam deyishar ekanda. Shu odam birovga bir narsa bergisi kelib qopti. Keyin kimga bersam ekan? Anovga bersam, yo'g'inga bermayman deb, o'zi yaxshi emas odam. Anovga bersamcha, yo'g'inga bermayman. Axir bitta odamni oldiga borib, men senga shunaqa narsa olib keldim. Agar rasamati bilan ishlasang, umringa yetadi desa, haliga odam qaramabdi. Men senga shuncha pul olib keldim. Uy olsang bo'ladi, bolalaring oyoqqa qo'yasan. Rahmat demaysanmi? Desa, "Sen rahmat dedirmiş." Ne demek rahmat deyman? Ben senga ham shuncha narsa olib kelaman. İşlegen umrumdaki mehnatimdan bolang uchun harakat qilib, ma deyman. Yani ben senga rahmat deyman. Sen rahmat degan. Çünkü seni beradigan qo'l qildi degan ekan. Qarang. Uchun men rahmat deyishga keldim. Rahmat chaqirganlaring uchun. Mandan bir narsa so'raganlaring uchun, izozlaring uchun men rahmat aytishga keldim. Bugun o'z bilimlaringizni biz bilan ham va albatta bizni tomosha qilib turganlar bilan ham o'rtoqlashasiz degan umiddamiz. Va bu yerda turgan kitoblarni har biri boya efir boshlangunga qadar har birimizni ko'zlarimizni oldi. Bu yerdagi har bitta kitobdagi mavzular e'tiborimizni tortdi. Hali efirdan keyin alohida o'qib chiqamiz va bugun yurtdoshlarimiz bemalol o'zlarini qiziqtirgan savollarni bersalar bo'ladi. Albatta. Darvoqa bizga qo'ng'iroq qilishingiz mumkin 99 kod orqali 495 1067 raqamlarimizga qo'ng'iroq qilishingiz mumkin va psixologimizdan o'zingizni qiziqtirgan savollaringiz bo'lsa, psixologimizga yo'llashingiz mumkin. Men boya aytib o'tdim, Zebinso Ahmedova yozgan so'zlarni men har doim yegim keladi va buni bevosita ijtimoiy tarmog'imda ham yozganman va psixologimizni men o'sha efir sahnalarida ham qolaversa, o'sha ijtimoiy tarmoqlarda ham, YouTube ijtimoiy tarmoqlarida ham bevosita kuzatib boraman va so'zlari har doim meni kayfiyatimni ko'taradigan va meni ruhiyatimni ko'taradigan umuman olganda motivatsiya beradigan so'zlar. Men xursandman sizni studiyamizda ko'rib turganimizdan. Lekin bilasizmi, bugungi kunda hozir o'sha mavsumdan mavsumga o'tish davridamiz. Ya'ni o'sha yoz faslidan kuz fasliga o'tayapmiz. Hali o'sha o'tishlar bor. Lekin mana shu vaqtlarda odamlarni bevosita kayfiyati tushib ketadi-da va mana shu vaqtda qanaqa o'zi odam o'ziga motiv berishi kerak. Mana qarang, men qo'limda gul turibdi. Aytaylik, mana shu gulni yaprog'ini yulsam, nima deysiz, jon og'riydimi? Og'riydi deb o'ylayman. Og'riydi. Mana shu gulni go'zalligi ketib qolsa, xafa bo'ladi deb o'ylaysizmi? Biz xafa bo'lamiz. Biz xafa bo'lamiz. Mana shu gul bitta ma tayyor bo'lib qolsa-chi? Bizning kayfiyatimiz tushadi-da quruq tayoqqa qaragani. Bitta gul uchun shuncha gap aytdingiz.
Yani kuzda ana shu yaproqlar tashlashi, gül o'z go'zalligini yo'qotishi, ana shu qarab turgan quyoshga qarab charog'on bo'lib ochgan hosilini odamlarga bergan bag'rasini dan mosuva bo'layotgan gulga shuncha gap aytdingiz. A insonchi. To'g'ri. Inson o'sha bahoridan, yozidan chiqayotganda endi kiyimlarga o'tayotganida, quyosh kamayib qolayotganida bitta gulcha bo'lmasin. To'g'ri. Ya'ni ruschasiga aytganda asenniy xandra deydi. O'zbekchasiga aytganda kuzgi ozgina tushkun kayfiyat deyiladi. Bu o'tish mavsumini tabiiy bir jarayon hisoblanadi. Ya'ni odamlar bir o'chan bo'lib qoladi da. O'chan bo'lib. Bu degani o'sha aslida bahor, yoz, kuzdan keyin bir xulosa yasa oladi. Dehqonlar xulosasi edi. Nimani ekdim, nimani tikdim, nimaga ega bo'ldim? Paxtakorlar xulosasi edi. Ilmiylar xulosasi edi. Ya'ni bir xulosa yasaydigan davr deb o'ylayman. Va mana shu yomg'irlarning yog'ishi odamga bir qandaydir bir holat paydo qiladiki, o'cha bir nuqtaga qarab, yomg'irlarga qarab bir o'yga tushadi. Bu normal holat. Normal holat. To'g'ri. Ya'ni undan keyin bitta qarab qo'yadi, bitta kayfiyati buziladi. Undan keyin bolasi ko'chaga chiqib, o'sha ko'lmakda yaxshilab yiqilib kelsa bitta xursand bo'ladi, bitta baqira oladi deydi haydonida. Har yili shunaqa. Lekin undan keyin qish keladi. Qishda yana qo'li achiydi, ko'zi achiydi, sovqatadi. Nega suv tushib qoldi deydi, boshqa deydi, keyin yonda xursand bo'ladi. Va o'sha qordan ham unumli foydalanib chana uchadi, boshqa qiladi. Ya'ni inson o'sha mavsumiy xandradan chiqish uchun nima qilish kerak? Nima qilish kerak? Tabiiy o'sha hamma aytadigan gap, hamma aytadigan gap o'sha ranglarga boqish, tabiat qo'yniga sayohat, charchoqdan chiqish, yangi xulosalar yasash, musiqalar eshitish, shu orqali inson o'zini tiklaydi normal holatda. Endi non-normal holatlar ham bor, patologik holatlar. Bu depressiyalar. Depressiya bu kasallik, bu og'ir kasallik, bu yengil kasallik emas. Depressiyani 3 ta katta belgisi bor. Kit deymiz, trikita deymiz, 3 ta kit belgisi bor. Birinchisi tushkun kayfiyat. 6 soat, 12 soat, 24 soatgacha. 6 soat tushkun kayfiyat bo'lsa yengilroq depressiya, 12 soat tushkun kayfiyat bo'lsa bu o'rta og'ir depressiya, 24 soat, ya'ni uyg'onib ketganda ham tushkun kayfiyatda bo'layotgan bo'lsa, bu og'ir depressiya hisoblanadi. Ikkinchi belgisi depressiyani zavq yo'qligi, andogoniya. Ya'ni inson zavqlana olmaydi, ovqat yeydi, zavqlana olmaydi, uxlaydi, uyg'onsa miyasi dam olmagan, bir to'yga bor desa zavqlana olmaydi, bir xolodilnik sotib oldi, zavqlana olmaydi, gulga qarab jonsizdek his qiladi. Ikkinchi belgisi va uchinchi belgisi og'ir belgisi hech narsadan dam ola olmaslik. Mana 3 ta belgi. Zavq yo'qligi, tushkun kayfiyat va endi nimaga hozir aytib ketayapman. Agar farzandlaringizda, o'smirlarda mana shu 3 ta kayfiyat bo'lsa, zudlik bilan shifokorga murojaat qilish kerak. Yengil o'sha o'ychanlik, bir narsani ko'proq o'ylab qolishi bu mavsumiy o'tib ketadi. Demak, bizni raqamlarimiz e'lon qilingan va jonli efirda bizga qo'ng'iroq qilishlar ham mumkin, qadrli teletomoshabinlar, va bizga SMS'lar ham yo'llangan va texniklarimizdan iltimos qilgan bo'lar edik. 99 kodi orqali 495-1067 raqamimizni o'sha monitorlarda, ekranlarda aks ettirishlarini xohlardik. Demak, bizga SMS'lar yetib kelishni boshlagan. SMS'larni o'qib eshittiramiz. Assalomu alaykum opa, studiyada sizni ko'rib turganimizdan, ya'ni Farg'onada sizni ko'rib turganimizdan juda ham xursandmiz. Menda bir muammo bor. Erim xiyonat qilgan, hozir gaplashmayapman, deyapti, lekin men janjal qilaveraman.
Çünkü o'sha voqelik esimdan chiqmayapti. Juda stressga tushib qolganman. İltimos, agar iloji bo'lsa, yordam bering degan SMS yozganlar, lekin ismi shariflarini oshkor qilmaganlar mana shu fuqaromiz. Mana nimaga inson xiyonat qiladi degan kitob yozganman-da. Zo'r kitob aka. Yana bitta joyi bor. Nimaga inson sevib qoladi? Men bunaqa kitob chiqarishib nimaga bunaqa chiqardim? Avvallari men kichkina kitoblar chiqarganman. 26 ta kitobim bor. Ko'rsam bo'ladimi? Keyin qisqa lo'nda mavzu bo'lganligi uchun bu mavzu buni mavzuga bog'liq bo'lgani uchun mana shunaqa ikki taraflama kitob chiqarganman. Endi qarang. Yana bitta narsa bor. Mana shu yana bitta kitobim nasiyaga olingan baxt va tushkunlikdan chiqish siri degan kitobimda bitta mavzu bor. İnsan hayotida og'ir voqeadan keyin yodda olib qolingan baxtsizlik sindromiga uchrar ekan. Qarang. Mavzuni qarang. Yodda olib qolingan baxtsizlik xotirasidan chiqib ketmagan. Yo'q, chiqmagan. Masalan, buni Mark Seligman degan olim eksperiment qilganda, mana bitta mana bu joyga bitta kuchukni qo'yib qo'ygandek to'q bergan. Kuchuk nima qiladi? Mana shu kletkadan, mana shu qafasdan yugurib kuchuk chiqib ketadi. Endi ikkinchi marta mana shu kuchukni qo'yib qo'yib, qafas yopib qo'ysa, kuchuk bir chiqmoqchi bo'lgan, ikki chiqmoqchi bo'lgan, uch chiqmoqchi bo'lgan chiqa olmagan. Ingrashishni boshlagan. Endi o'sha kuchukni yana bitta qafasga maydaga qo'yib qo'yib, to'q bermagan. Ochib qo'ygan joyda. Lekin kuchuk ingrayavergan. Sizda o'sha sindrom. Yo'qda olib qolingan baxtsizlik sindromi. Ya'ni hech qaysi inson o'sha unga qilingan bevafolikni oddiy qabul qilmaydi. Oddiy qabul qilsa, bu himoya mexanizmi yo'qligidan dalolat. Ya'ni o'sha insonni meni yo'qligidan dalolat. Masalan, sizga biroq bir ursa, "Ne urding?" demasiz. Bu normal holatmi? Yo'q. Demak, xiyonat qilingan odam baribir azob chekadi-da. Nima endi qiling? Ush boshlaydi. Normal holat. Gaplashgisi kelmaydi, urushgisi keladi. Bu normal holat. Ya'ni urushib oladi, janjallashib oladi. Unaqa qilmanglar deydi psixologlar. Bular baribir qilaveradi. Amerikada ham urushib oladi, Gollandiyada ham urushib oladi. Bu tabiiy holat. Ya'ni rashk masalasi paydo bo'ldimi? Undan qutulish uchun urush boshlanadi. Bu normal demayman, tabiiy jarayon. Ammo o'sha urushni nuqtasi bo'lmasa, ya'ni bitta inson ikkinchi inson bilan urushyapti va oxirida bular kelishib bitta fikrga, nuqtaga, to'xtamga kelishmasa, tormozini bosmasa, bu davom etaversa, bu demek o ayolni kasalligidan dalolat. Ya'ni bu kasallikda oti bu stresdan keyingi holat, nevroz holati deyiladi. Endi o ayol boyagi yodda olib qolingan baxtsizlik sindromida to'q yo'q, ya'ni endi xiyonat yo'q. Baribir xiyonat yo'qdi. Baribir mana ingrayotgan kuchukka o'xshab, aytdim-ku, o'sha yig'laveradi, baqiraveradi deb. O'sha davom etaveradi, miyada bitta narsa aylanaveradi. Baba qilyapti. Nima qilish kerak bundan chiqib ketish uchun? Davolanish kerak. Davolanish kerak. Davolanish kerak. Ya'ni dori inson davolamaydi. Borib miyamni tinchlantiray ekan, antidepressant ichay ekan, o'tib ketibdi ekan, davolanmaydi. Insonni davolaydigan kuchli dorisini birinchisi iroda. Irodani shunday yoqib olib, men shu inson shu xiyonatni qildi. Bu taqdir taqozasi. O'tib ketdi. Ekan, o'tdi. Endi qanday yashayman? Ya'ni oddiy kechirib ketishim to'g'rimi, yo'qmi? Agar men kechira olsam qanday yashayman? Kechirsam qanday yashayman? Yoki kelishsam qanday yashayman? Ya'ni o'zini oldiga bir necha yo'llarni qo'yib, shuni birini tanlash kerak. Ko'pincha biz ayollarimiz nima qiladi aytaymi? Nima qiladi? Kechirmaydi. Kechirish degani bo'ldi, men seni kechirdim, bilganingni qilgan emas. Voz kechish. Nimadan voz kechish? Erdan emas. O'sha bo'lib o'tgan voqeadan voz kechish. Unutish. Unutish shuni. Ya'ni kechirishni bir necha turlari bor.
voz kechib, ya'ni o'sha bo'lgan voqeadan voz kechib, bu voqeani ko'tarib yurishim meni oilamni rasvo qilar ekan, voz kechaman deb kelishib, meni voz kechsam boshqa bo'lmaydimi? Boshqa bo'lmasligini qanday bila olaman? Ya'ni o'zini kelishuv uchun talab va takliflari bilan o'sha inson bilan yana yangidan yashab ketish bo'lish kerak. O'sha bilimi ilmi bo'lish kerak. Lekin biz unaqa emas. Keyingi etap nima bo'ladi aytayim? Bitta qo'liga bitta o'g'lini oladi. Bitta qo'liga bitta qizini oladi. Ururadi keyin. Alamni. O'sha alamni uladan oladi. Keyin o'sha bilan erini uradi. Ya'ni bitta pasha o'ldirgichingiz bor-a? Unda pashamni o'ldirasiz-da, undan keyin o'sha bilan buvilarimiz qilardi. Bunday qilib navarasiga bunday tekizib qo'yardi. Hazillashib. Hazillashib. Endi bu ayol hazillashmaydi. Bu ayol endi o'sha mana shu bolani olib, uni xotirasi qolganda o'sha yomondan pasha o'ldirishga o'xshatib, erini buradi. Ya'ni bolaga aytib beradi. Erini qilgan o'shalarini, o'sha qilgan qiliqlarini o'zining 13-14 yosh farzandlariga aytib beradi. Bu yomon. O'ta ham yomon. O'ta ham yomon bu. Hech qachon er va xotin o'rtasidagi taqdir taqozosi bilan bo'lgan voqealarni farzandlarga udar tarzida albatta ularni bu konfliktga qo'shish kerak emas. Ya'ni otasini yomon ko'rdiradi. Men taraf bo'lib qolsin deydi-da. Ha, ya'ni ikkita koalitsiya paydo bo'ladi. Koalitsiya. Bu yoqda ona juda ham oppoq, paxta, bu farzandlarini zo'r tarbiyalagan, o'zini fido qilgan, har kuni ovqat qilgan, hech qachon jabrdiydi. Hech qachon bolalarini kechiktirmasdan maktabga borgan, bolalariga yig'lab bergan, shunga men nima rozi emas edim, shunga loyiq emas edim, axir men shunaqa nima bo'pti shunga? Nima bo'pti shunga? Bu ishni sen o'zingni vijdoning uchun shunaqa halol ona bo'la olding. Lekin boshingga sinov tushganida nimaga sinovni martlarcha o'tmasdan farzandlarni qo'shyapsan? Nimaga sinovdan martlarcha o'tmasdan turmush o'rtog'ingni ko'ziga qarab, "Men o'sha xotiradan voz kechdim. Menga qanday yordam bera olasiz?" degan mart so'zni ayol gapirmasdan nimaga nomartlik yo'liga o'tyapsiz? Mana qayerda nima? Muammo. Muammo. Ya'ni ayollarimiz bo'layotgan voqea hodisalarni taqdirning bir sinovlari sifatida orqaga oshirib, ya'ni bu mana hech narsa deb emas, kelishib, turmush o'rtog'i bilan kelishi kerak. To'g'ri. Men yaxshi yashashim uchun menga yordam bering. Men shu hozirgi tushkun holatimdan, shu xiyonatni menga azoblardan chiqib olishim uchun talab qo'yavering. Mayli 3 kun deng, kinoga boraman deng, 5 kun bir ko'ylak qidirishga boraman. Ya'ni sizdan mehr olmoqchiman, ishonch olmoqchiman. To'g'ri. Bu yomon emas, lekin farzandlarni o'rtaga qo'yish, har gapingizda turmush o'rtog'ingizni ezish, men undan nimam kam edi deb hali bir narsalar qilish noto'g'ri. Faqat o'ziga zarar bo'lib qolyapti-da bu ayolning va bolalariga ham, eriga ham. Avvalosi o'ziga zarar qilyapti. Aslida xiyonat qayerda paydo bo'ladi? Xiyonat o'ziga ishonmagan ayolda paydo bo'ladi. To'g'ri. O'ziga ishonchsizlik erkak kishini xiyonat yo'liga yoki xunuk bo'lsa ham aytishimiz kerak. Ayol kishini ham xiyonat yo'liga olib. Ayollar yo'q, hammamiz yaxshi deyolmaymiz. Bor shunaqa ayollar. Yomonlamayman. Bu ularni gunohi, savobi va hokazo. Lekin ular ham bor. Ularni ham jamiyat tarbiyalashi kerak. Jamiyat tarbiyalashi bitta yo'li jamiyatda janjal, urush, bir-birini azoblash, ko'z yoshlari ko'paymasdan ular endi qanday yashaymiz degan savolga javob berish kerak. Kelishib olish kerak ekan. Ayol xiyonati kechirilmaydi, erkak kechiriladimi deydi-da orqali ayollar. Yo'q, uniki ham uniki ham kechirilmaydi. Ikkovga ham mumkin emas aslida xiyonat qilish. Ammo shunaqa chegaralar borki, u chegaralarni biz ayta olmaymiz. Ayta olmaymiz u chegaralar. U erkakni ori, nomusi, u ayolni ori nomusi, u chegaralarga biz kira olmaymiz. Siz ham men ham kira olmayman. To'g'ri. Kechirib ketaver deya olmayman. Ana shu joyda boshlanadi yetimlik. O'sha joyda boshlanadi bolalar xor bo'lishi.
o'sha yoqaga borib kelganda boshlanadi. Juda ham ko'p savollar kelishdi boshladi. 32 yoshli ayolimiz uy bekasi yozyaptilar. Men yillar davomida yomon xayollar, fikr yomon xayollar, fikrlar, qo'rquv har doim bo'ladi. Men bulardan charchaganman, deyaptilar. Charchadim. Umuman mana shu nimaga kuchim yetmayapti, deyaptilar. Lekin hozir asosan bu o'sha jarayonlar asossiz. Lekin o'zimdan o'zim paydo bo'lyapti bu narsalar degan 32 yoshli ayolimiz. Qo'rquv xayollari. Ha. Juda ham ko'p qo'rqaman, o'zimdan o'zim qo'rqaman degan savol yo'llayaptilar va yana bir qo'qonlik muxlislarimiz yozyaptilar. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Boshlangan kunlar xayrli bo'lsin. Savolimiz Yevuni Sopaga. Menda vahima, qo'rquv juda ham kuchli. Uyda o'zim qolsam vahima bosadi. O'zimni u yoqdan bu yoqqa tashlayman. Bir qizim bor, ko'p uraman. Asabim juda yomonlashib boryapti. Ko'chaga umuman chiqa olmayman, hushimdan ketib qolaman degan xayol bo'ladi menda, deyaptilar. Va bozorga, to'yga, gaplarga umuman chiqmayman. Mana shu qo'rquvlar sabab degan gapdan aytyaptilar. Demak, hozir ikkita yozgan ismlar deyarli bir xil xizmat egalari. Xo'p. Mana shu joyga kirib kelishimda bizni bir muxlisimiz o'zim ham guvohi bo'ldim. Mana o'tiribdilar. Agar xohlasangiz taklif qilasiz. 8 yil uydan chiqmaganlar. Shundan necha yil uydan chiqmadingiz? 8 yil uydan chiqmadilar. Bu agorafobiya deyiladi. Men psixiatrman. Psixiatriyada kod bilan biz shifr bilan diagnoz qo'yamiz. Nevrozlar diagnozi F44 deyiladi. Nevrozlar qand kasalligidan og'ir. Mana qand kasalligini bilasizmi? Mana shahar bo'lib qopti, 13 ga ko'tarilib ketibdi, lekin u to'yga boradi. Qand kasalligi to'yga boradi. To'g'ri. Tuberkuloz kasalligi boradi to'yga. To'g'ri. Lekin nevroz kasalligi hech qayerga chiqmaydi? Yo'q. Yurak kardionevroz kasalligi. Yuragim hozir portlab ketadi, yuragim infarkt bo'lib qoladi. Kuniga nima skori chaqiradi? EKG 22'de, 25'de EKG hala doktor sopa soğ deydi, lekin yüreğin uşağı olar. Çıkmaydı köçeye. Yok ki, ben köçeye çıksam, kuşumdan ketemem dediğin turu var. İşine sakılamaydı, köçeye çıkmaydı. Köle kemiydi. İşlemem ben ki o. İşlemiydi. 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 Boş eğlenedi. Koynaydı. Aytaylik terlab ketadi. Shunda qaltiroq tutadiki, mundoq qarasangiz, oqarib, qaltiroq tutib, bir joyga chiq degan yoki biroq qattiq gapirib, seni olib chiqaman deyish zahotida o'lib qolaman deb yerga o'tirib olib yig'lashi mumkin, lekin sudroq bo'lib chiqa olmaysiz. Juda og'ir kasallik bu agorafobiya. Haqiqatan ham. Agorafobiya. Miyada yopishqoq fikrlar nevrozi bor. Ya'ni miyadan bitta fikr ketmaydi. Masalan, kecha bir opani olib kelishdi menga Farg'onadan. Bitta o'sha o'zi qo'rquv vahimi bo'yicha balinsaga yotgandi. Yotgandan keyin chiqib ketayotganda doktorga qarab, "Doktor, men oxirgacha yaxshi bo'lmadim-u?" desa, "Doktor ham qarang-da, sizda parkinsonizm boshlanayotganga o'xshayapti", deyorganda. Haliga ayol battar bo'lib yura olmay qolgan. Faqat miyada endi men parkinsonizmmanmi? Xo'p, parkinsonizm bo'lsa nima bo'ladi? Shisa bo'lmaydi. Bu og'ir kasallik emas, bu ketadi. Bu hozirgi holati og'ir. Ya'ni nevrozda panika ataka degan turi bor. Ya'ni inson shunaqa vahima xurujiga tushadiki, u vahima xuruji 2-3 minutdan 20 minutgacha davom etadi. O'sha paytda hozir o'lib qolaman, uydagilarni chaqiradi, vasiyat ham qolishadi. Mani eshitayotganlar hozir zemiz opa to'g'ri aytyapti deb o'tirishibdi. Skori chaqiradi, akasi yugurib keladi, onasi yugurib keladi. Bir hafta yuguradi, ikki hafta yuguradi, uch oy yuguradi, keyin ular ham bezor bo'lishadi. Hamma bezor qiladi, o'zidan o'zi bezor. Lekin tuzalmaydi. Jismonan lekin sog'lom bo'ladi. Ha. Nevroz degani hamma joyi sog'lom. Hamma joyi sog'lom. Lekin yuragim og'riydi deb o'ylaydi, o'lib qolaman deb o'ylaydi, yuragi urib ketadi. Mana yuragi 120 turib ketadi. Sizga 120 turib ketsa nima bo'ladi? Shisha bo'lmaydi. Sizni yuragingiz 120 ta urib ko'rsin. Men aytaman, xansirab qoldim, deyman bo'ldi, lekin ular unaqa demaydi. Men o'layapman. Ha. Shuning uchun hozir bular yozgan, men o'zi nevrozologman, ya'ni nevrozlar bo'yicha mutaxassisman. Farg'onaga kelganimni o'sha
nevrozlar. Ben korkmaydıgan korkuklarım diyeyim ben de. Yani şunçalik panik atakalarda kotarıştan korkmazdan ama korkak degen nomi ko'tarib yurgan qo'rqoqlarim deyman. Yaxshi bo'lib ketadi. Hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Ular o'sha davolash metodlari yaqinda men Amerikaga borib keldim. Voy. Amerikadan kelgan ustozdan bir dars olib keldim. Bu İstanbul shahrida o'tdi. Bek instituti, Arun Bek degan olim, mana shu nevrozlar davolashni metodlarini yo'lga qo'ygan olimni shogirdlari kelib bizga dars o'tishdi. Men İstanbul'ga borib, ulardan dars olib keldim. Hammasi mana shu insonlar uchun. Ya'ni o'zimda bu kasallik yo'q. Lekin men davolayotgan insonlar uchun yangiliklarni o'sha chet ellardan o'qib olib kelib shu muxlislarni davolaymiz. Ya'ni gipnoz terapiyalar bilan davolanadi. Kognitiv behavioral terapiyaga kecha mana borib o'qib keldim. Miyadan xotiradan o'chirish metodi bor. EMDR terapiya deymiz. Xotirani o'chiriladi. Masalan, o'sha ayol, mana rashk masalasi bo'yicha menga murojaat qilgan ayolni xotirasidan rashk bo'lgan holati o'chirib tashlanadi. Qanday yaxshi, ya? O'chiriladi. O'chiradi, biladi hayotida xiyonat bo'lganini, ammo detallari va qalb og'rig'i kelmaydi. Bu EMDR terapiya deyiladi. Emotions desensibilizir hajalanmas shakli. Emotions desensibilization and reprocessing metodi deyiladi. Mana shu husnidinda ham o'sha metod bilan miyasidan qo'rquv va himoyani o'chirdik. Hozir mana mashqgacha chiqib keldilar. Barakalla, xursandmiz. Rahmat. Bizda qo'ng'iroq bor, qabul qilamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. To'g'ridan to'g'ri jonli efirdasiz, Ruxsor telekanalida. Eshityapmiz sizni, qadrli muxlis. Demak, mashhur o'sha psixologimizga o'zingizni qiziqtirgan savollaringiz bo'lsa, murojaat yo'llashingiz mumkin. Ha, men Oqirga. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Men o'g'lim 7 yosh, hozirga o'ta qo'rqoqda, nimadir tomondan davolatdik. Nima sababdan biz ukol o'tayap, navlari o'qarib Mutta qon topshirsa ham nomlari o'qarib majlis qochib qoladi-da. Kech kish bo'ldi, logopedlarga qolding, ne bo'ligilarga qoldik, Toshkentga ham o'borib ko'p topdik. Baribir aylar. Nutqida ham kech kish tosh qo'rqoqligi bor-da. Nutqida nima bor? Kech kish bor, mana 7 yosh maktabga chiqdi deydi. Necha baholarga o'qidi? A? Necha baholarga o'qidi? Baholar o'qdi, yaxshi. O'sha o'qishlari yaqdamiz, yaxshi. Birinchi sinfni bunday o'chirib ketyapman, mana maktabda. Bunda boraman, maktabda o'tiraman 1.5-2 yilda. Nega? O'yasini aytganini qilmayapti. Derazadan qarab tursak, o'yasini aytganini qilmadi. Biz maktabdan ketsak, o'yasini aytganini qilmadi. O'ta injiq. Aytsa, o'yalar o'tib erka deydi. Bunda erka emas. Endi bizi xalqimizda rahmat sizga. Bizani xalqimizda qaysar, erka, dangasa, gapni qilmaydi degan tushunchalar bor. Dangasa emas. Diplom yapti. Atilab sizni jahlingiz. Shuni onlar shunaqa deydi. Sen meni deyapti. Jahlimni chiqarish uchun shuna qilyapsan. Yo'q. Bolalar attaylab onasini jahlini chiqarish uchun reja tuzmaydi. Bizda shunga o'xshashda holat gapingiz bo'ldi. Mening farzandim 1-sinf. Uyda birga dars qilsak, husnixati chiroyli, maktabga borganda juda xuni yozib keladi-da. Xuddi menga ham attaylab qilayotganga o'xshaydi. Yo'q, siz uyda talab qo'yasiz. Va irodasi o'sha sizni talabingizni ko'tarishga yetadi. Maktabga borganda o'qituvchi 30tadir, 40tadir bolani har biriga talabini yetkizdirib, ta'siq tarzida qilmaydi. Shuning uchun va u joyda maktabda vaqt kamdir. Shuning uchun sal boshqacharoq o'zadi. Lekin bilingki, farzandingizning qobiliyati
yaxshi imlo yozishga ham yetadi. Ya'ni siz tushuning farzandingiz miyasida o'sha qobiliyat bor, u ishlab ketadi. Lekin siz yaxshi tarafini ko'rmaysiz. Agar maktabda ham uyda nima yozgan nima qilardingiz? To'g'ri. Rahmat. Savollarga birozdan so'ng javob olamiz va biz aytib o'chimiz kerak, siz to'g'ridan to'g'ri jonli efirda Ruxsor telekanalini tomosha qilyapsiz va bizni o'sha xalqaro maydonlarda tomosha qilayotgan qadrli teletomoshabinlarimiz bizga o'sha SMS orqali savol yo'llashlari mumkin, ya'ni o'sha MediaBuy, ITV orqali qolaversa o'sha respublika miqyosida bizni tomosha qilayotgan o'sha kabel telekanallar orqali tomosha qilayotgan teletomoshabinlarimiz bor. Ular bevosita bizga qo'ng'iroq qilishlari mumkin va biz hozir qisqa tanaffusni e'lon qilamiz. Ana undan so'ng yana dasturimizni davom ettiramiz va aytib o'chimiz kerak, 11 ga qadar biz dasturimizni olib borishni reja qilganmiz. Bizda esa qisqa tanaffus. Qisqa tanaffusni ham o'tkazib oldik, aytib o'chimiz kerak, siz Ruxsor telekanalida to'g'ridan to'g'ri jonli efirda mashhur psixolog Zebinuso Ahmedovaning maslahatlari va tavsiyalarini bevosita tinglayapsiz. Aytib o'chimiz kerak, siz bizni xalqaro maydonda tomosha qilayotgan bo'lsangiz, YouTube ijtimoiy tarmoqlarimizda qolaversa, ITV, MediaBuy ijtimoiy tarmoqlarimizda tomosha qilishingiz mumkin. Qolaversa bizni ham Telegram ijtimoiy tarmoqlarida kuzatib borishingiz mumkin. Efirimiz orqali kuzatib borishingiz mumkin. Demak, Zebinuso opa, boya biz o'sha fikringizni bo'lishga majbur bo'ldik, chunki bizda o'sha rejissyorlarimiz imo ishora qilgan edi, o'sha qisqa tanaffus e'lon qilamiz degan. Demak, bizga o'sha namanganlik onajonimiz telefon qilgan edilar, shu farzandlari qo'rqoq ekanligi va shu ko'proq duduqlanayotgani, onasiga ishonayotgani jarayonlar bo'yicha aytgan edilar. Darsda ham o'tiribman hattoki dedilar-ku. Shu mavzu qolib ketdi. Oxirigacha yetkaza olmadim, vaqt yetmadi. Ham ozgina chalg'idim. Demak, boladagi qo'rquvlar bu bekorga emas. Birinchisi tarbiya nuqsoni. Ikkinchisi kasallik oqibatidir. Qanaqa kasalliklar bor? Aqliy rivojlanishdan ortda qolish. Ya'ni bola qaysidir paytda aqliy rivojlanishdan ortda qoldi. Boshqalar 7 yoshda aqlda bo'lsa, bu 4 yoshda. Bu opaniki o'sha zadeshka psixika razvitiya deymiz. Psixik rivojlanishni ortda qolishi. O'xshayapti. Qo'rqinchli emas. O'tib ketadi? Davolasa bo'ladimi? Yo'q, o'tib ketmaydi. Tarbiya nuqsonini topib, o'sha tarbiya nuqsonini yo'qotish kerak. Ya'ni qanaqa tarbiya nuqsonlari bor? Bolalarga yoshligidan patologik uyatni o'rgatish. Patologik uyat. Chegara qo'yib tashlaymiz bolalarga juda ko'p. Yema, uyat bo'ladi. Voy ko'ziga qarama, uyat bo'ladi. Fikringni aytma. Aytma fikringni. Sen xo'p deyishing kerak. Faqat xo'p de. Xo'p degan bola yaxshi bola. Ne xo'p demaysa? Onasiga xo'p demagan bola bilasanmi? Juda ham yomon bola bo'ladi. Ya'ni bolaning o'z fikri, o'z dunyoqarashi, o'z meni shakllantirmasdan maktabga olib boradi. Keyin maktabda nima qilsin? Nima qilsin bola? Qila olmaydi, o'qituvchini aytgan. O'z menini ko'rsatib bera olmaydi. Ichidagi fikrini aytib bera olmaydi. Keyin o'ling, siz 40 minutda joyda o'tiribsiz. Ichingiz to'la kuch, nima qilasiz? To'plon qilasiz keyin. To'g'ri. Kim yana bola yomonga? Bilasizmi, eng qiyin mana shu dunyoda qiyin yashaydigan odam bola bo'ladi, agar uni qo'llab-quvvatlamasangiz. Chunki uni advokati yo'q. To'g'ri. Uni sudyasi yo'q. To'g'ri. Uni shikoyat qiladigan tashkiloti yo'q. To'g'ri. Uni pul topadigan imkoniyati yo'q. To'g'ri. Uni hozir borib tuxum qo'rib yeyman degan malakasi yo'q. To'g'ri aytasiz. Bolaga oson emas. Lekin ota-onalar bolalardan talab qilishadi. Bilasizmi? Menga o'xshama. Yoki menga o'xsha. Menga o'xshama yoki menga o'xsha. Nima qilsin? Ya'ni bolaga hozir do'st kerak. O'qituvchi do'st bo'lsin. Ona borib o'qituvchisiga borib gaplashish kerak. Mani farzandim bilan do'stlashing. O'qituvchiga ham bog'liqda? Albatta. Ya'ni bolani yozishni va o'qishni bilishi bu juda katta narsa emas. U o'qib oladi, yozib oladi. Lekin bolani dunyoga ishonishi, o'qituvchiga ishonishi,
dost topa bilişi, atrofidagilarini dost deya olishi bu katta juda ham katta muhim narsa hisoblanadi. Shuning uchun ota-onalarimiz bu namanganlik opamizni holatiga tushmasligi uchun bolangizni qo'llab-quvvatlang. Bolangizni fikrlari, dangasaligini, qaysarligini va bolangizni betki choparligini ayb bilmang. Betki choparlik ayb emas. Betki choparlik o'z fikrini to'g'ri bildira olmadi. Uning fikri bor, lekin u o'zini bildira olmadi. Buni malakasi yo'q. O'zining fikriga ega da ular. Ega, ammo uni bildira olmadi. Siz xohlagandek bildira olmadi. Qanaqa qilib? U diktormi u o'zini xohlagandek aytib beradi. To'g'ri. Ketasiz betki choparlik. Bolalarcha tushuntirib beradi-da. O'zi bilganicha tushuntiryapti. Uni siz qaysarlik deb aytasiz. Masalan, yoki bolalarcha uyalmaslikni bir narsalar o'ylab bir narsa qilmoqchi bo'ladi. Siz aytasiz, uyalmaysan deysiz. U tushunmadi uni. Ya'ni bolani nima uchun bunday qilganligini so'rang. Bir xil aytadi, bolani deydi, maqtang deydi. Agar bolani maqtashga o'rgatsangiz, ertaga u maqtash orqali yashashga o'rganadi. Maqtov. Maqtov, maqtov. Ozgina benzin solib qo'ydingiz, yashab ketdi. Benzin solib qo'ydingiz, yashab ketdi. Benzin solib qo'ymadingiz, yashamay qoldi. Bolani real yashashga o'rgatish kerak. Sen mana shu darsni qanday qilib qilding, bolam? Qaysi kuching bilan qilding? Oyjon, qilgim kelmadi. Keyin nima qilding? Men o'zimni undadim. Mana undash insonni biron narsaga, mana o'zingiz ham undaysiz-ku o'zingiz. Qilgisi kelmasa ham qilasiz, to'g'ri. Undaysiz. Qilgisi kelmasa ham qilmaysiz, undaysiz o'zingiz. To'g'ri. Qila olmayman deysiz, qilgisi kelmaydi, dangasalik tutadi, o'ziga ishonch paydo bo'lmaydi, bitta kitob ochgisi kelmaydi, o'zingizda ayb qidirasiz. O'zingizni undaysiz, majburlash boshqa narsa, undash boshqa narsa. Undaysiz. Bolada o'zini undash tushunchasi paydo bo'ladi. Oy, men qilgim kelmadi, keyin yo'q, sizni o'yladim, o'zimni o'yladim, o'qituvchimni o'yladim, o'rtoqlarimni o'yladim. Ne o'yladi? Men ham odamman-ku. Men ulardan past bo'lib, nima qilishim kerak emas-ku? Dedi-da undadim. Ichingdan kuch keldimi? Keldi. Keyin nima qilding? Ertasi kuni o'ylamasdan ham qovurdi. Endi bardoshga o'tdi. Biz bolada undash tarbiyaladik, undan keyin bardosh tarbiyalar ekan. Bardosh. Bardosh bilan undashni o'rtasi sabr. Ya'ni sabr bilan baholar ikki sonni yozib chiqdi. Bolada shakllantirish kerak ekan shu narsani. Qachisvalarni, ya'ni sifatlarni undash, o'zidan xursand bo'lish, bardosh, sabr, iroda, o'zini dangasaligini yoki qila olmayman deb o'zini yomon ko'rishini tashash, o'shalardan o'zi xalos bo'lishi. Keyin ota-ona suhbat qurish kerak. Nima? Nima dedi o'qituvching? Keyin oldingdagi bola nima dedi? Biz ota-onalarimiz shunaqa savol, shu suhbat deb. Bu suhbat emas. Bu prokuror bilan jinoyatchi o'rtasidagi gap. Tergov. Tergov bu. Bola bilan qanday suhbatlashish kerak? Bolam, sen juda ham yaxshi yozibsan. Qana qilib yaxshi yozding? Men chiroyli bo'lgim keldi, chiroyli yozgim keldi. O'rtog'im daftarini qilsam chiroyli ekan. Men shunga o'xshagim keldi. Ya'ni bola kopiya qiladi. Birinchi kopiya qiladi. Siz keyin yaxshiliklarni tanlab oladi, kopiya qiladi. Keyin o'shani yozib bo'lganda nima qilding? Yozib bo'lganimda, deya qaradimda, o'zimdan xursand bo'lib ketdim. Xursand bo'ldim. Ayniqsa 5 bahosi xursand bo'lib ketadi yana ham. Yo'q, xursand bo'lmadim. Nimaga? Oyim baribir ko'ng to'lmaydi bo'ladi. Men chiqib keldi uje bitta aybi. Bola aytib oldi onasiga. Siz baribir yaxshi tarafni topmaysiz-ku deb aytib oldi. Ana shu aytib olish kerak bo'ldi. Aytib olish kerak bo'ldi. Siz baribir mana budan yaxshi demaysiz-ku degan narsa keldi degan gapini aytib olish kerak. Ichidagini bilish kerak ekanda bolani ham, demak. Bilish kerak ichidagini. O'sha narsani bilish kerak. Ya'ni biz shunda bolaga nima tarbiya beramiz? Tarbiya degani nima ekan? Bolaning xususiyatlarini shakllantirish. Kachistva, xarakterini shakllantirish. Siz bolaga mana xalqimiz Gucci kiygizdi, qanaqadir brend kiygizdi, bola uchun kiygizdi. O'zingiz uchun kiyindirasiz. Chunki bola hali Gucci nimaligini bilmaydi. Bilmaydi. Siz voy bu ovozni chiqaradi. Jonli efirlarimiz aralashib ketyapti.
YouTube ijtimoiy tarmoqlarda ham u bevosita mana shu jarayonlarni hamma joydan kuzatyapti bizni. Barcha ijtimoiy tarmoqlarda biz bormiz. Bizni kuzatib boryapti ekan. Chet elliklar, chet el borlariga shukr. Olimlari ham bizni kuzatishyapti. Juda yaxshi. Demak, mana shu bilimlarni bolani yaxshi kiyintirish haqida gapirayotganmiz. Mana shu bilimlarni men kichkina bolalardagi katta qo'rquvlar, yana betga ot kelmagan bolalar haqidagi seriya kitoblarim bor. Tarbiyasiz tarbiya, bola va time management. Kichkina bol mana men kitobimni juda ham tavsiya qilaman ajrimdagi bolalar. Bu yetim Ben to'g'ri chiqmayapman. Aha, kitob chiqyapti. Yetim bolalar uchun emas bu. Ajrimdagi bolalar degani shu bolasi bor u bola bilan suhbat qura olmaydiganlar ham. Bu ajrimda bo'lgan kitob. Ajrimda. Ya'ni bola bolani qalbiga ota-ona kira olmayapti. Guling bormi? To'g'ri taqdingmi? Tugmaydi. Kechik qop bormaysanmi? Onu ketaveradi, bolan orqasidan yetalaveradi, sumkani uni qo'liga olgan bo'ladi. Kech qolmasligimiz kerak deydi. Lekin halovat yo'q. Ya'ni bolani tarbiyalayapsiz. Nimaga tarbiyalayapsiz? Behalovat yashashga tarbiyalayapsiz. Hech kim shunaqa qila olmaydi. Halovatli tarbiya qila olmaydi bu zamonda. Bu zamon stress zamon. Bab kechikasi, bab probka bo'ladi. Baribir baqirib olasiz. Ammo shuni orasida bitta ish qiling. Haftada bir marta o'tirib, nima narsalar hayotimizda noto'g'ri bo'ldi deb bolaga savol bering. Nima deb o'ylaysan? Men ota sifatida nima narsalarni noto'g'ri qildim? Sen bola sifatida nimalarni noto'g'ri qilding? Nimalar to'g'ri qildik? Nimalar esingda qoldi bu hafta? Nimalar to'g'ri qildik bu hafta? Oying nimalar to'g'ri qildi? Men nimalar to'g'ri qildim? Oyim juda ham yaxshi pirashk pishirib berdi. Hech anchadan beri qilmovdi. Ana bola nima qildi? Birga o'tirganimiz yoqdi, birga o'ynaganimiz yoqdi deb gapirib beradi. E'tirof qildi. Onani e'tirof qildi. Endi bolani ham e'tirof qilish kerak. Ha. Sen bugun mana bu narsani, mana bu narsani qilding. Men ham mashinam ochiq qo'yib ketding. Bu seni xatoying edi. Bu xavfli vaziyatga tushirding men. To'g'ri tushuntirish kerak. To'g'ri tushuntirish kerak. Nima qilding? Shundan nima xulosa yasading? Endi bunday xavfli vaziyat qilmaslik uchun o'zingda nima shakllantirding, bolam? Qaysi shakllantiryapsiz? To'g'ri. Baza qilyapsiz, bank quryapsiz. Bankning ichida o'n yerda tillo, mana bu yerda pul, mana bu yerda yevro bor endi. Endi bola 18 yoshga kirganda mamni oladi, foydalanadi. Buni 18 yoshga kirganda nima foydalanadi? Nima berdingiz? To'g'ri. Gucci kiyimdan boshqa yana nimani berdingiz? Xarakter shakllantirish kerak ekanda bolada. Vaqtdan unumli foydalanishni to'g'ri dam olishni, ovqat yoqmasa yoqmadi deb aytishni, fikrini bildirish kerak. Fikrini bildirishni, yoqqan narsalariga otasiga, onasiga, o'qituvchisiga e'tirof qilishni, do'stlari bilan to'g'ri munosabat qilishni, muloqot qilishni, tortishib qolganda kelisha olish malakalarini paydo qilish kerak. Siz keyin 22 yoshda menga bitta qiz olib kelishadi. Zemin sopam bir oydan keyin buni to'y. Nima qilaman? Tarbiyalab bering, bu ishim yashab ketishiga ishonmayman. Voy. A 22 yoshgacha san уже o'zing bilib turibsan. Yashab keta olmaydigan qiz tarbiyalab qo'ydi. Endi nima qilib beramiz biz? Nima qilamizsan kelar? Tushunarli. Yoki yigit, nima qilib beramiz biz? Nima qila olamiz biz? Shuncha hozir mana Farg'ona lider bo'ladi. Boshqa larimiz orqalayni ergishamiz. Chunki Farg'onada ko'tarilyapti bu gaplar. Ya'ni hamma meni eshitayotgan onalar, xolalar, amalar, buvilar farzandlarimizni sulton bo'lishini, malika bo'lishini xohlaymizmi? Bugun. Bugun ularni xarakterini tarbiyalashimiz kerak. Bardoshini, maqsad qo'ya olishini, o'ziga ishonchini, o'ziga ishonch bilan o'zini qabul qilish ikkita narsa, bilasizmi? Assalomu alaykum. To'g'ridan to'g'ri jonli efirdasiz. Biz qo'ng'iroqni qabul qilyapmiz. Marhamat. Hozirgi mavzu yoqadi, shuncha ko'p gapiraveraman. Eshityapmiz sizni? Bizni oilamizda shunday shu vohima kasal bo'lib qo'yganlar, vohima. O'zda alam yurolmaydilar, qo'rqadilar. Ular tiriklar, yetilolmaydilar to'y marosimlarga. Shu bo'lsa bir maslahat bersalar. Fikr bildirsalar. Xo'p. Xo'p bola. Kim ekan u opa? Necha yoshdalar? Yoshlari 60 dalar.
60'dalar. Nimadan keyin bu voqea bo'ldi, men aytaman, siz eslab ko'rasiz. Ko'pincha vahima kasalligiga uchraydigan holatlar. Bu posttravmatik stress rasstrosi kasalligi hisoblanadi. Bir mayit ko'rishi, avariya bo'lish, bir og'ir nima ma'lumotlar eshitish, urush, janjal, to'polon, urg'itda orasida qolib ketishi, ukol olganida o'lib qolaman deb vahimaga tushish, davleniyasi ko'tarilib 200 ga chiqib ketgandagi holatlardan keyin bolalardan azobli holatlar eshitib qolish, sudirga ko'rish, ko'pincha mana shu holatlardan keyin vahima bo'ladi. Bu opamizda 62 kirgan onaxonda nimadan keyin bo'ldi? Mana shu holatlar. Sıkılışlar arkasından çıktı. Ana bu kronikski stres, bu surunkali stres. Sıkılışlar da arkasından oldu. Endi bu ayga aytgan gap. Mana rahmat qo'ng'iroq uchun biz boshqa qo'ng'iroqlarni qabul qilishimiz kerak. Bizni efir orqali javobni eshitishingiz mumkin. Mana sizga bitta gap. Demak, miyada korteks simpleks degan bitta joy bor. Mana qarang. Ko'z doktorining oti nima? Oftalmolog. Okulist oftalmolog. Til doktori ham bor, lor deymiz, burun doktori ham bor. Lekin miyamizda mana shuncha joyda egallagan hissiyot doktori bormi? Hissiyot doktori psixologlar bo'lish kerak-da. Psixolog bu ijtimoiy jamiyatdagi muammolarni hal qilib beradigan mutaxassis. Lekin hissiyot doktori bu psixoterapevt hisoblanadi. Ya'ni bizning miyamizda qo'l markazi, oyoq markazi, gapirish markazi va limbik sistema degan korteks simpleks degan mana shunaqa joy bor, bu hissiyot markazi. Hissiyot markazi ham paralich bo'ladi. Mana qo'lingiz ishlamay qoladi-ku. Ha. Xuddi shunaqa hissiyot markazi ham paralich bo'lib qoladi. Ishlamay qoladi. Shuning ichida ishlamay qoladi. Endi qo'l bunday qilib to'xtab qoladi. Ha. Paralich bo'lgan odam qo'li bunday to'xtab qolgan ko'rganmisiz? Yo'q, bunday bo'lib qotib. Bunday bo'ladi. Yo, bunday bo'lib qoladi. Yo'q. Bunday bo'ladi. Endi miyani ichida ham o'sha hissiyot markazida qo'rquvda qotib qoladi. Xursandchilikda qotib qolmaydi, siz ko'rmagansizlar. Ani odam kulaverar ekan, kulaverar ekan. Nega kulaveradi desa, kuladigan kasal bo'lib qopti, ko'rganmisiz? Yo'q. Yo'q, qo'rqoq bo'lib qopti, ko'rgansizlar. Ya'ni qo'rquvda qotib qoladi. Limbik sistemada o'sha qo'rquv gormoni bu qo'rquv gormonini ichida to'xtab qoladi. Endi uni yurgizib yuborish kerak. O'zining irodasi yetmaydi. Redki, juda ham kam holatlarda insonlar o'zining irodasi yetadi, chiqib ketadi. Lekin 95% holatlarda bu ertaga agorafobiyaga, ya'ni uydan chiqmaslik kasalligiga olib keladi. Endi bu onaxonga nima desak ekan? Bilaman, agar juda ko'p yillar davomida qo'rquv vahimaga uchragan bo'lsalar, demak, doktor qolmagan, bormagan. Endokrinolog qolmagan, bormagan. Endi bor gap aytaylikda, o'qituvchiga ham boradi. To'g'ri. Nomlanadi, mullalarga. Tabiblarga ham boradi, sanatoriyaga ham boradi, massaj ham qildirib ko'radi, igoterapiya ham, hijoma ham qildirib ko'radi. Barcha tuzalmaydi. Dunyo bo'yicha tuzaladigan, internetni ochingda ko'ring. Dunyo bo'yicha tuzaladigan yo'l psixoterapiya. Gipnoz usulida bir narsalarni o'chirib tashlaymiz, EMDR terapiya bilan va ekspozitsiya qilamiz, ya'ni o'sha sekinasida o'sha ishlarni bajarishga faqat undamaymiz. Miyasida gipnotik holat hosil qilamizki, men qila olaman deydi. Miyasiga programma o'rnatib beramiz. U aytadi, men qila olaman deydi. Yana men bitta narsa aytay. Men shu yili men iyun oyida Turkiyani bir klinikasida, psixiatrik klinikasida borib, stajirovkadan, malaka oshirishdan o'tib keldim. Men o'ylardimki, ular kuchli, yo'q. Bizam kuchli ekanmiz. Bizam kuchli ekanmiz. Ya'ni o'sha insonlarni miyasidagi dasturlash metodlarini men juda yaxshi bilaman ekan. O'zim xursand bo'lib keldim. Ya'ni yangi informatsiya qo'yamiz. Qila olaman degan informatsiya. Avvallari ko'chaga chiqsam, yiqilaman, uchdan ketaman degan dastur bo'ladi. Uni o'rniga men yangiman. Men boshqacha yashayman deydi. Endi opaga maslahat. Men yangiman. Tanimayman eski siz Ahrorbek. Men eski Ahrorbek tanimayman deb aytib ko'ringchi. Men eski Ahrorni tanimayman. Umuman tanimayman. Mana sizga yoqdimi yo'qmi? Bu yoqdi. Yoqdimi? Juda yaxshi. Nima yoqdi? Chunki men ham yaxshi narsalar qolib ketgan bo'lsa-chi. Mayli, hammasidan kechdim. Chunki men yangi bo'lishim kerak. Ha. Yangilanishim kerak. O'sha haqida bitta narsa aytib beraymi? Men bir kasal bo'ldim-da, ozgina shamolladim. Ha.
Keyin bir kuni o'lim haqida menga fikr kelib qoldi. Ha. Kim bir rivoyat yozdim. Men yozamanki, yozib turaman dedi. Ha. Odamlar yangi uy qurganda yangi uyga hayot bilan o'lim taklif qilishar ekan. Nimaga odamlar qo'rqishmas ekan uyiga o'limni taklif qilishga? O'lim degan so'z juda ham og'ir so'z-ku. Sovuq so'z, to'g'ri. Yo'q. Men qo'rqaman. Juda ham issiq so'z. Seni o'ldirayotgan hamma narsani o'ldirish. Seni o'ldirmoqchi bo'lgan. Zo'r gap aytdingiz. Seni o'ldirmoqchi bo'lgan hamma narsani o'ldirish. Mikrob bor, demak organizmni o'ldirish kerak ekan. Buni doktorlar immunitet deydi, kimdirlar antibiotik ich deydi, farqi yo'q. O'ldirish kerak. Shu so'zingizni yozib olay o'zimga. Qarilikda nima qilish kerak? Uni o'ldirish kerak. Maqlas qarilikda olib yashash kerak-ku. Uncha qarilik degan narsani o'zi har kuni o'ldirib ketishingiz kerak. Men qo'rqaman lekin qarishdi. Unda unda dangasalikdan, unda oldingizga maqsad qo'ymasdan qo'rqing. Maqsad qo'yish, oldingizga maqsad qo'yish, oldingizga bugun mashin eplayman deyishdi o'zi yoshlik. Nima qilasiz qarilikdan qo'rqib? Siz qarilikni o'ldirib bo'ldingiz, oldingizga maqsad qo'ydingiz, oldingizga katta-katta ishlar qo'ydingiz. Siz 20 yoshli odam, 30 yoshli odam ishini tashlayman deb qo'ydingiz. Demak, siz yoshsiz, nima qilasiz qarilikdan qo'rqib? Bilasizmi nima? Mana shu Boyagi rivoyatni oxirigacha o'tkazing. Keyin haligi inson uyiga haqiqatdan o'lim bilan hayot chaqirib kelgan. Hayot yashash uchun o'lim har doim yordam berar ekan. Nima qilar ekan? Mana shu uy to'p toza bo'lish uchun, hayot shitta qaynash uchun ertagi o'lgan narsa, ya'ni eski changlar, kirlarni o'lim bir marta olib chiqib tashlar ekan. Buning otini tozalash deylar ekan. Aslida bu o'lim. Aslida bu o'lim, ya'ni sanitariya bu. Ya'ni eski narsani olib chiqib tashladingiz. To'g'ri. Teringizni yuvdingiz. Bu ham eski narsani chiqib tashlash. Siz buni yuvinish, tozalanish, poklanish deyapsiz. Yo'q, aslida o'lim chiqarib tashlash bu. Hayot qaynashi uchun bir martasini o'limni tashlash kerak. Bu opaga ham shunaqa. Sizni o'ldirayotgan hamma fikrlarni o'ldingsan deyin. Yo'q, hayot chiqish uchun. To'g'ri. Sen yo'qsan deyin. Boshqa yo'l yo'q. Uni orqaga tashlash kerak. Yoqdi, juda ham yoqdi menga. Juda ham zo'r. Bir kitobingizni o'qigan edim. Bolalarni o'sha muloqot bolalar bilan muloqot qilish jarayonida bir kunni tahlil qilishga o'tkazish kerak bolalar bilan. Ya'ni o'sha qanaqadir bir ertakni aytib berib va undagi o'sha qahramonlarni qaysi biri yomon qadam qo'ygani, qaysi biri bir yaxshi qadam qo'ygan, mana shuni narsani tahlil qilib berish kerak bolalarga degan bir kitobingizni o'qigan edim. Xo'p. Endi siz men uchun juda ham og'riqli mavzuni ochib yubordingiz. Nimaga? Biz hamma ertaklarimiz yaxshi emas. Nimaga? Zumrad va qimmat. Ikkalasini urushtirish niyati. Ertakni mazmuni bittasi zumradmish, bittasi qimmat. Ya'ni hayotda yomon odamlar bor. Qimmatlar bor. Sen uni har doim yo'lingda chiqadi. Undan yomon, o'g'ayondan undan yomon. Shu yerda yaxshimi? Yo'q. Shu yerda yaxshimi? Nima haqida shu haqida o'ylamaymiz? Nima faqat Zumrad va qimmat multfilmi kelsa qo'yaveramiz. Kim bolalarga o'rtog'ing yaxshi desak, yomon deydi. To'g'ri. Nimaga shu qimmatni yaxshi taraflarini ko'ra olmaydi? Chunki ertagimizda biz. To'g'ri. Yoki qizil shapkacha. To'g'ri. Ota-onasidan so'ramadi. Uydan hech kimdan so'ramasdan o'g'irlikda endi bu. Gurchkalarni oldi. Yana erkak ovchilarga qarshi bordi. Qaysi yaxshi? Yaxshimi shu yerda? To'g'ri aytayapsiz. Nima unda ko'rsatamiz? Nimaga unda siz, men, hayot mana shu jamiyatni aqlli insonlari ertagimizni bolaga aytayotgan ertagimizni nima aytayapman deb tahlil qilmasa aytaveramiz. Nimaga shu ertaklarni bir marta o'ldirib tashlaymiz, bo'lmaydi bu ertaklar demaymiz. Yangi ertaklar yozmaymiz. Nima qilishimiz kerak? Covid bo'ldi, birov ertak yozmadi. Bolaga ertak yozilishi kerak edi. 7 oy hamma uyda yotdi, lekin hech kim bolaga ertak yozmadi. Covid degani shu anaqa nimachalar, jonivorchalar ekan. Jonivorchalardan qo'rqish kerak emas ekan. Uchun qo'lni yuvish kerak ekan degan ertak aytdi, yozdingizmi? Yo'q. Nima qilamiz? Mana jamiyatda nima qilamiz aytinglar. Birov bir jamiyatga yangi havo, musaffo havo kirgizmasa nima qilamiz? Endi ertaklar masalasi. Endi hozir meni eshitayotgan
muhlislarim, menam topikka kirib qoldim. Qaysi aytamiz? Bana mı oylanıp kaldım? Eğer yok böyle bir olursa uzumuz tokuşumuz gerek. Uzumuz? Yakşı kahramanlar mesalede. Şu değil mi? Şuna kadar. Onu da Rüksar TV'ye, hani, hürmetli okuduncular, hürmetli otanlarlar, geliyle bollarımız için yangi bazı, ertekiler bazasını kılıyılık degen bir yangi yıl geçir, oyağa kılıyılık. Nümadır kılışımız gerek ki ahir. Doğru. Fakat tanqid qilishi bilamiz. Kitoblar ochib olib, mamlini ichida ertagini qaranglar. Men tanqid qilamiz, qilas. Kulib o'tirib biz o'zimizni aqlli ko'rsatdik. Oxiri bormi? Bormi oxir? Mayli, men o'zimni aqlli qilib ko'rsatib chiqib ketdim. Nima foyda? Ya'ni bitta qadam qo'yishimiz kerak. Bizning xalqimiz ichida mana shu bitta gapni ilib oldimi, shuni oxiriga olib boradigan o'qituvchilar juda ko'p. Kelinglar ular ertakasi, biz ularni qabul qilaylik. Qisqasi bolalar bilan o'zingizning hayotingiz haqida, o'zingiz qanaqa qilib o'rtoqlaringiz bilan urushib qolgansiz, keyin qanaqa qilib yarashgansiz, qanaqa qilib uni yaxshi taraflarini o'ziga qabul qilgansiz degan fikrlarni haftasiga bir marta emas, har safar o'rtoqlashing. Ozgin, masalan, kartochkani ochib o'tirganingizda ham chaqiring bolangizni o'sha paytda suhbatlashing. Yo, biz nima qilamiz? Naroq turib tur. Xalaqit qilyapsan. Instagram shunday qilib olamiz. Ha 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 ha. Bolangiz chaqiradi. Ha, oyi, may qarang. Nima deding? Chaqirdingmi? Ha. Borib tur. Ovqat qoling, keyin bor. Aslida ovqat qolaymiz. Instagram ko'rib oling. Assalomu alaykum. To'g'ridan to'g'ri jonli efirdasiz. Marhamat, qayerdansiz? Nima taklif yoki savollar? Savolim bor. Ha. Eshitamiz. YouTube eshitamiz. Juda ko'p payt. Ya proveri. Biz min qalvarada. Şunda bular. Hurmatli ozar yomon ishlayapti. Hurmatli muxlis, juda ham yomon aloqangiz yaxshi emas. Aloqangiz bor joyda, mavjud bor joyga boring va so'ngra bizga qo'ng'iroq qiling, chunki biz siz bilan bog'lana olmayapmiz. Alo. Ana endi yaxshi. Bizni men parvonaman, bir telefon qilyapman, savolim bor. Eshitamiz. Menda ham shu vaqtda ko'p kishilar ko'chaga chiqqanda ko'p kuzatgan tushaman. Ha. Vahima. Shu o'ta darajada. Aha. Vahima degan. Jamoa boqaman, bilaydi. Vahima ki, nima bo'ladi, qanday deb qo'rqib ko'p stressga tushgan bo'lganmi yoki Streslerde vakiliği ne miydi? Ne mi streslerde başınızdan utken? Ha. Yani kurt ama neyken şu dinle, benim doğayla bir sebeple böyle dinle mamalar. Kuprak. Kuprak şahsi hayat ki bağlı, doğru mu? Ha. Rahmet, çerçeveyin. Demek hazır yani ben kısmen uzun işti yapmam. Oilaviy muammolar sabab va oilaviy o'sha mushlar sabab u tarafdan ham qolaversa ko'chaga chiqqanimda ham ikki taraflama mushlar bo'lgani uchun mana shunaqa og'ir stressga tushganman. Vahimachi bo'lib qolganman. Vahimaga tushib qolganman natijada degan gapni aytibdilar. Xavotir nevrozi bu og'ir nevrozlar turi hisoblanadi. Ya'ni miyasida mana ishdan bo'shatib yuborsa-chi ko'chaga chiqsam, yomg'ir yog'varsa-chi, bolalarim ertaga o'qishga qanday borib kelar ekan, yo'ldan qanday o'tar ekan, umuman olganda bugun sog'ligim qanday bo'lar ekan, bu qolsa chi-chi-chi-chi fikrlar bilan tursa bo'larkin, menda ham bor, hozir xaramga kelib qoldi. Endi qanday qutulsa bo'lar? Qutulib bo'lmaydi. Uni tarbiyala bo'lar. U sizga qanaqa qutulas? Shu menda ham bitta xavotir bor. Siz tashlamaysiz-ku. To'g'ri. Faqat u miyadagi o'sha fikrlar tarbiyalasa bo'ladi. Ular bilan gaplashsa bo'ladi, suhbatlashsa bo'ladi. Abi suhbatlashmaymiz. Yo qo'rqib o'tiramiz. Yoki uni aytganini qilamiz. Masalan, siz men sizni boshingizga boraman-da, tursam bo'ladimi? Marhamat. Men sizni boshingizga boraman-da. Ha. Mana qara. Seni boling, hazır, maktabdan tez kelmasligi mumkin, tez kelmayapti, qo'rq deyman. Oy, qo'rqishni boshlayman-da. Nega qo'rqasiz?
Oylayım, miyemge şu fıkırdı kırgızı poydayız mı? Hakikaten ne diyeyiz ki mi yaptık indi yuvanı? Demek ki o zizge şu an bolemge yolda örgütken ben, aklı bütün, her daim kigen oldum ki bugün hem keladı dedim, ben gitkisi olmayarsız. Hala durur mu hatır bol? Ya gitkisin ya bu mesele durur mu? Ben de karim, onun boş hatır var. Ya ben hatır bol işten katilinize, ben gaz gitkisin oldum. Meni farzandim aqlli. O'zim shaxsiy hayotimdan aytadigan bo'lsam. Yo, meni ketkizib yuboring avval. Ro'ringamiz qodirmaga. Ayting. Meni bolam aqlli. Juda yaxshi. Yo'lda o'rgatganman, manzilni biladi, qo'shnilarni ham taniydi, do'konchi xolasini ham taniydi. Men bo'lmasam yoniga kirib ketadi, xavotir olmayman. Ishxonamni ham qayerdaligini biladi. Raqamimni ham biladi, ketavering. Ko'rdingizmi? Mendan qutuldi. Hozir mendan qutuldi. A qutulmasdan hozir o'zlarini boshqa savollarga o'tib ketmoqchidilar. A siz boshqa savolga o'tib ketsangiz, shuncha odam qattan o'rganadi. To'g'ri. Ya'ni insonlar o'sha miyasidagi fikrlarni ratsional, ya'ni unga foydali kerak ekanda, to'g'ri tushuntirib. Foydali va foydali emasliklarni ajratish kerak. Foydali emas, real emas fikrlarni boshqarish kerak. Qanaqa boshqarish kerak? Ben tez başkarım, siz sekin başkardınız. Ben ki 100 tane arsan ayıtı verdiniz. Ben ayıtı ben oturmayayım mı? Kıskası değil, ben git dur. Şunadım. Yani insan uzunu stresli vakiyelerde streski çidemsiz bugünlük nevrozga uçuruyor. Havadır nevrozga uçuruyor. Bazen kapıda sırdıken keserligimiz var. Bu bolalikten geliyordukken psixologik travmalar oqibatidagi depressiv shaxs buzilishlar. Ya'ni bola yoshligida uyda qo'rqib yashadi. Otasi urib tashadi, birdaniga uyda ovqat yo'q bo'lib qoldi, birdaniga baqir chaqir bo'lishi mumkin. Bola xavotir bilan xarakter shakllanadi. Hozir urush bo'lib qoladi. Hozir baqir chaqir bo'lib qoladi. Hozir birov kelib qoladi. Hozir ayam yig'lab qoladi. Hozir bular kelisha olmay qoladi va bolada 16-18 yoshda xarakter shakllanadi va bolaning xarakteri boyaga aytgandek bardoshli, quvnoq, kachistva sifatlar bilan shakllanmadi-da, xavotirli, qo'rquvli lar bilan shakllanadi. Qachondir men bir ko'rsatuvga kelganimda Zemin opa, meni bolam hech kimdan qo'rqmaydi. Deyende, şimdi ben savol bergenim. Ne için bolayı sizden korkuşu gerek? Doğru. Neye korkuşu gerek? Ne için? Neye korkutmak siz? Bolanın hayatta kimdendir korkuşunu aldığınızda maksat koyduysa. Neye korkuşu gerek? Ne otasından korkuşu gerek? Doğru. Neye onasından korkuşu gerek? Doğru. Yani bola korkuşunu yemez. Kanununu biliş gerek. Aile kanununu. Din qonunini, davlat qonunini, konstitutsiya va chet el qonunlari ularni qonuni bizdan o'zgacha ekanligini bola bilib katta bo'lishi kerak. Hatto diniy qonunlarimizni. Hammasini bola bilishi kerak, lekin qo'rqishi kerak emas. To'g'ri. U qonunni bilsa, qonunni buzmaydi. Yoki buzganda nima kelishini biladi. To'g'ri. Uni qo'rqitish kerak emas. Bu odamni ham o'sha xavotirlari ko'pincha uni bosib o'tgan yo'ldan kelib chiqqan. Endi o'zingiz tarbiyalaysiz. O'zingizni irodali bo'lishga tarbiyalaysiz. Rahmat. Qadrli teletomoshabinlar, eslatib o'tishimiz kerak, Ruxsor telekanalda to'g'ridan-to'g'ri jonli efir amalga oshiryapmiz va bevosita Zebun Sopa turli maslahatlarni berishni boshlaganlar va bunga ham 1 soatdan oshdi va biz hozir yana qisqa tanaffus e'lon qilamiz. Ana undan so'ng yana bizga qo'ng'iroq qilishingiz yoki SMS yozishingiz mumkin, muammoingiz yuzasidan va o'sha efir soatlarimizga ham atiga o'sha 45 daqiqa vaqt qoldi. Demak, bizda qisqa tanaffus. Ruxsor telekanalda to'g'ridan to'g'ri jonli efirni amalga oshiryapmiz va demak o'sha aytib o'tganimizdek bizni studiyamiz mehmoni Zebun Sopa va charchamayapsiz degan umiddamiz. Bizda qo'ng'iroq bor. Chatga bormadingmi? Qo'ng'iroq bor, qabul qilamiz. Assalomu alaykum. Alo, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Rahmat sizga ham. Marhamat, psixologimizga o'zingizni savollaringizni berishingiz mumkin. Endi bir boshdan aytadigan bo'lsam, yoshim 28-da. Bir 7 yildan beri davinam ozgina-ozgina oshib turadi. Endi unga dori ichib yurardim.
Bunlar tekştirgenim de, çıkanakanım da çıkmayacağım. Hmm. Şimdi az şu büyülüge gelip, ette bahar, elge Mart ayı oylarıydı. Şimdi şimdi Peygamberimizi kavlar kurdum. Keçikolun ünekarım akan. Şimdi bir eğlenip geldim de cümle yattım. Hmm. Yatkanımdan ki yüreğim uzuzdan palapar çıkıp getip aldı. Bir iki çümünü taşına oynadı. Ketim, vahime bulup, şu andan beri uzun kelime, ketim nerf patologu kurundum. Vegetatifini, nerf sistemi bazı, müzülge, bunu bazı, aşınaka keserli bora, aşınakazdı. O, doğru içi bürdüm, altı oy, hazıram içe mağazı, Rasul Pindigan doğru barakan. Kardeş bulan, şu adapte ulaşınaka doğrula diştim. Derliğine ben hiç oynanma kaldı yok. Fakat, yani aşınaka, böyle, vahime uppagam ben de. Köpçülüğü de o içime kıramayım ona. Geçen gün yüreğimi ilk okudup geldim, yakış çıktı fakat tahrikar diye tez uğrazıp çıktı. Endokronologu göründü de, bu kalkı teşirdirdim, bu kalkım çıkmadı, yakış. Değerli hemen keselge teşirdirip gördüm, devasını topamayakız. Bence de kıynalık. Şimdi keç kurun şampiyetten getirdim. Ama öyle köyümün hiçine sıkmaya kalmadım. Ben de yaşlı hüküm bulduysam yakış yürüyorum. Keyfetiz çık giderdi. Keyfiyeti çık gidelim mi? Haa, şu dakika. Keyfiyeti oyun uğradı. Ne güde tez oyun uğradı. Selge dikkat et kol uğraması kılıp, işe az, şu bir yıl işenseniz herkese işlem almam da. Kurulu işte işlem ha. Rahmet. Rahmet, itibar için. Demek ki bu şu mevcut muammolarni o'zingiz eshitdingiz. Xo'p, demek sizde nevroz, vegetasosudistik disaniya deb diagnoz qo'yishadi. Vegetatomir disaniyasi nima degan? Bu bizde miyamizda ikkita nerv sistemasi mavjud. Mana aytaylik, qora kitob bu simpatik nerv sistema, oq kitob bu parasimpatik nerv sistema. Ya'ni ichimizda qora rangli simlar, oq rangli simlar bor. Bu stressda ishlaydi, bu halovatda ishlaydi. Agar sizning nerv sistemingiz qorada ishlasa, bu degani sizni qoningiz ichida kortizol, adrenalin kabi gormonlar buyrak usti bezidan tinimsiz ajraladi. Endi halovat ishlamaydi. Mana bu simpatik nerv sistema ko'p ishlayaptimi? Bu degani energiya ketaveradi. Stres bo'lganda buyrak üstü beziga axborot keladi aytadi. Stres deydi. Bizning miyamizga farqi yo'q. Haqiqatan zilzila bo'lyaptimi yoki sizning miyangizda zilzila bo'ladigan fikr bormi? Miyaga farqi yo'q. Unga ham kortizol ishlab chiqaraveradi. Miya tekshirib o'tirmaydi. Haqiqatan bo'lyaptimi o'zim deqa fikrlamagan demaydi. Ya'ni siz stressda fikrlasangiz, voy, hozir anaqa bo'lib qolsa-chi desangiz, miyaga farqi yo'q. Unaqa bo'lmayapti-ku, aldaman demaydi. O'shanga ham kortizol ishlab chiqaradi. Ya'ni boshim aylanyapti desa, unga ham kortizol ishlab chiqaradi. Haqiqatan zilzila bo'lsa, unga ham ajratib. Miyaga farqi yo'q. Unga ham bunga ham ajratib chiqaradi. Undan keyin nima bo'ladi? Muskullarda ichida jon bor. Jonning oti glikogen deyiladi. Ya'ni muskullarimiz ichidagi shakar shu etib qon tomirga keladi. Qon tomirda ichida, demak, adrenalin paydo bo'ldi, kortizol paydo bo'ldi, shakar paydo bo'ldi. Muskullarda ichi nima qilib qoldi? Bo'shab qoldi. Muskullarda ichi bo'shab qolgandan keyin muskul qatta bor. Ichak devorida bor. Bizning bronxlarimiz devorida bor. Bronxlarning devoridagi muskullar bo'shab qolgandan keyin nafas yetmagandek bo'ladi. Nafas yetmayapti, duradi. Chunki muskullar bronxni mana shu yerda, ya'ni nafasimiz ketadigan joyda, manitidagi muskullar bo'shab qolyapti. Keyin uni siz tonusga kirgizmoqchi bo'lasiz-da, ataylab nafas chaqirasiz. Deysiz. Ya'ni vahimadagilar shuna qilishadi. Yoki ichakni devorlarida ham muskul bor. Ular ham nima qilish kerak? Ishlash kerak. Ishlamaydi endi. Ishlamaydi. Ko'zingiz uchgan ko'rganmiz vamda qani qo'ycha. Keyin nima qiladi? Ich ketib qoladi. Ya'ni biron joyga boraman deydi, uni sraz ich ketib qoladi. Bugun imtihonim bor deydi, uni ich ketib qoladi. Bu vahimada shuna bo'ladi. Bu psixogen astma deyiladi va ichak ta'sirlanish sindromi deyiladi. Ich ketaveradi, ketaveradi, ketaveradi. Yoki aytaylik migren. U ham
vegetasyonistaniyan bir turi, bosh og'riradi, bosh aylanaveradi. Doktorga lorga boradi, tekshiradi, hamma joyga bosh ishlasa qilmaydi. Kim aytdi birinchi turgandek bo'ladi. U ko'pincha aytadi, "Sen birinchi qilgan" deydi. O'qitgan deydi. Ha. Lorg, chunki lorg doktorga borsa, lorg doktor nima deydi aytib, "Mana" deydi, "Hozir yangi apparat chiqqan" deydi. "Mana shu" deydi. Tomog'ingga mundoq qilib dedi, video qilib ko'rsatib beramiz. Videoni siz ham tushunmaysiz, u ham tushunmaydi. Qarasa qizil shilliq turibdi. Mana qara shilisi yo'q dedi. Lekin bu odam ko'nmaydi. Boru dedi. Mana shu glossus hystericus degan narsa muskul, o'sha yerdagi muskul qotib qoladi-da, inson maytida birinchi turgan desiz. U vahimani bir simptomi, yana bitta simptom bosh aylanish. Masalan qachon bosh aylanadi? Qachon ichingizga mana shuncha COVID tushsa bosh aylanadi. Masalan, davleniyingiz 2-3 chiqsa bosh aylanish mumkin. Lekin boshqa bosh aylanishlar hammasi yolg'onchi. Lekin bu bosh aylanish fikr bo'lib keladi, ki haqiqatan aylanish boshlaydi. Haqiqatan o'zi yo'q qoladi, bajara oladi. Aylanyapti. Stress bo'lib bilsam shu oladi, qaltira oladi. Tushunyapsizmi? Hech kim ishontira olmaydi. Bosh aylanmaydi degan gap hech kim ishontira olmaydi. Ya'ni vahima, qo'rquv, xavotir, yana bir turini aytaymi? Miyasiga fikr keladi, qo'ling tozamas degan. Borib yuvadi, yuvadi. 90-chi marta qo'l yuvadi. Fikr ketmaydi, ha? Turibdi deydi. 500-chi marta ana qiladi, yuvadi, lekin fikr ketmaydi, hal tozamas deydi. Unga ishonib yuvuradi. Zibni sopa? Buni obsessiv kompulsiv расстройство deymiz. Tushunyapsizmi? Endi boyagini oxirigacha aytaman. Bizning ichimizda ikkita sim bor edi. Keyin ikkita simda mana bu ishlagandan keyin bu simda, mana bu sim ishlagan paytda, ya'ni stress ishlagan paytda immunitet ishlamaydi. Mana bu ishlasa immunitet ishlab ketadi. Immunitetni mana bu ikkita simga, ya'ni simpatik nerv sistema va parasimpatik nerv sistemaga bog'liq bir joy bor. Ya'ni mana buda immunitet ishlamaydi, bu da ishlaydi, halovatda ishlaydi. Endi stress bo'lgan paytda immunitet ishlamayapti. Immunitetda ikkita vazifasi bor. Tashqi musorlardan tozalaydi. Tashqi qanaqa musorlar bilasiz? Virus va mikroblar ko'payib ketadi. It deymiz biz uni. It, kuchuk emas, it. Xolitsistit, pankreatit, glossit, stomatit. Shunaqa shamollashlar organizmda ko'payib ketadi. Nimadan? Immunitet ishlamaganda. Tashqi musorlar tozalamaganda. Endi ichki musorlar bor. Ichki musorlar tozalaydi immunitet. Ichki musor nima degan? Bizning eskirgan hujayralarimiz. Bizning eskirgan hujayralarimiz organizmdan immunitet kelib, sen eskiribsan, olib chiqib tashlaydi ish kerak immunitet. Yeb tashlaydi ish kerak. Killerlar bor, T killer, T helper degan bizning ichimizda immunitet hujayralari kelib, eski hujayrani yish kerak, qarmasligi kerak. Ertaga kuch kerak, ertaga miyangiz dam olish kerak, nervingiz joyiga tushish kerak. Yo'q, tushmaydi. Nimaga? Eski hujayra turaveradi. Sabab immunitet ishlamaydi, boyagi hujayralar ishlamaydi. Endi buni oz deymiz. Artroz, gepatoz, ya'ni qarish elementlari boshlanadi. Endi ikkalasini qo'shilgan it bilan o'zni qo'shilgan it degan shamollash degan, ya'ni tashqi musorlar ko'payib ketdi, viruslar, mikroblar bemalol yuribdi, chunki immunitet ishlamayapti va ichki musorlar, ichki musorlar, ya'ni bizning eski hujayralarimiz ko'payib ketdi. Ikkalasi qo'shilgani rak deymiz. Nimadan kelib chiqadi? Mana shu stressdan, stressdan, stressdan kelib chiqadi. Ya'ni inson o'zini xunuk aytgan tozalashini bilish kerak, immunitetini ishlatishini bilish kerak. Uning uchun kerakmas gap, kerakmas voqea, kerakmas siqilishlar tashlash kerak. Aytaylik, aytaylik, aytaylik. Men sizga bitta pela berdim. Nima oldingiz? Choqib beraymi? Siz endi vaziyatdan chiqmang. Nima oldingiz? Berdingiz, oldim. Bersa olaveradim. To'g'ri. Balki men buni ichida zahar solib berayotgandirman. To'g'ri. Ne qilyapman? Ya'ni bitta odam sizga qattiq gapirdi. Ha? Ichiga tufladi berdi. Men nima qilmas kerak? Yo'q, olmayman. Hani shu paytgacha olardingiz-ku. Yo'q, olmayman endi. Ya'ni tashqaridan kelayotgan qattiq informatsiyalarni nima qilmaslik kerak inson? Olmaslik kerak. Qabul qilmaslik kerak. Yo'q, olmayman. Biz hech qachon bolalarimizga o'rgatdikmi? Qabul qilmagin, kerak emas informatsiyani o'rgatdingizmi? Filtr qilishni o'rgatdingizmi? Faqat og'zingizdan chiqadigan to'rt yaxshi gap bor.
Taşsa mana şu telefonin. Özüz taşın. Özüz o şu telefonu yap kirmeyin. Doğru. Doğru aytasız. Rahmat. Bizge o şu 61-68 rakamlı muhlisamız qo'ng'iroq qilganlar. SMS yozganlar. Qo'ng'iroq qabul qilaylik, keyin mayli SMS'la o'qib beramiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. To'g'ridan to'g'ri efirdasiz, marhamat. Mavjud takliflaringiz yoki savollaringiz bo'lsa. Nima, men opaga savolim bor edi. Marhamat, bering savolingizni. Qizim 11 yosh qizim bor. U qizim meni nazarimda singlisini, ukasini yomon ko'rganga o'xshatdi. Dey, boshqa bolalar bilan yaxshi, boshqa kichkina qo'shnining bolalarini rosa yaxshi ko'rgandek, dey, o'zini ukalaridan qandaydir nafratlanganga o'xshaydi. Men o'shanga qanday munosabat bildirsam bo'ladi? Birinchi savolim, nazaringiz to'g'rimi, yolg'onmi? Yo'q, o'zini singlisini. Yo'q, men sizga savol beryapman. Nazaringiz to'g'rimi, yolg'onmi? Ya'ni men sizda mana shu fikringizga nimaga ishonishim kerak? Ya'ni bolangizda nafrat borligiga meni ishontirmoqchisiz. Ya'ni bolangiz ko'chadagilarga yaxshi gapiryapti-yu, o'zining ukasi singillariga yomon gapiryapti degan menga bergan ma'lumotingizga men ishonishim kerak. Balkim unda qilib bo'lmasa-chi? Bolalaringiz haqiqatda farzandingiz xolis bo'lsa-chi, balkim bu sizda noto'g'ri informatsiyangizdir. To'g'ri. Yo'q, nimadan? Mana menga isbotlab bering. Bir nimaga masalan magazinma bir nimaga ketayotganda o'zini ukalarini ergashtirgisi kelmaydi. Olib ketmayman deb nima qiladi? Boshqa ko'chadagi boshqa bolalarni yurib ketdi, bo'lib ketadi. Demak, o'zini demak, bu nafrat emas. Buni ehtiyoji, bolangizning ehtiyoji shunaqa. Ya'ni ko'chadagilar bilan yaxshi yuribdi, o'zining ukasi singlar bilan yaxshi yomon yuribdi. Uni ehtiyoji, uni nafrati emas. Bolangiz nafratlangani yo'q o'zining singli ukalaridan. Ko'chalarda siz u hozir ular yaxshi emushda, mani bolalarim yomon emush. Nimaga mani o'g'lim dushmanlik qilyapti qizim bilan, mani kichkina qizimga deyapsiz. Uni u nafrati emas, u uni ehtiyoji. Ya'ni ko'chadagilar bilan nimagadir, nimagaligini bilmayman. Nimagadir yaxshi yashayapti. Nimagadir ukalari bilan yaxshi yashamayapti, ya'ni chiqqanda. Sababi bitta bo'lishi mumkin. Bularning munosabati unga yoqmayapti yoki toqati yetmayapti munosabat qilishga. As siz shu muammoni yechishni o'rniga ayblayapsiz. Sen uchun ko'cha yaxshi bo'ldi-da. Bolalar o'zingni tug'ishib, bitta kindikdan tushgan sening yomon bo'ldi-da. Hozirdan biz bularni qarshi qo'yyapti. Muammoni yechmayapsiz. Sen nega to'xating yetmayapti? Bularda nimasi yoqmayapti? Balkim bular nimadir o'zini to'g'lash kerakdir. Ha? Balkim men o'shanga yordam berishim kerakdir, demayapsiz. Bolani o'ziga dushman qilyapsiz. Bolam, men senga yordam bergim kelyapti. Mana ko'chaga chiqyapsan. Bular bilan olib chiqmayapsan. Men qarshi emasman. Lekin shuni ma'nosi nimada? Deng, ma'nosini o'rganing. Keyin ma'nosini o'rganganingizdan keyin muammo paydo bo'ladi. Muammo o'g'lingiz aytadi. Deydi, men aytganim qilmaydi deydi. Ko'chagidan yo'ldan o'tib ketadi qizingiz deydi. Yoki o'sha joyda meni uyaltiradi. Yo bir narsalar chiqadi. Keyin muammo yechishingiz kerak. Aslida muammo yechishda birinchidan bilimi yo'q sizda, men sizni yomonlamayman. Ikkinchidan siz o'z bilganingizcha fikrlayapsiz. O'z bilgan fikringiz shuki, ko'cha yaxshi, bola yomon. U ham yomon, chunki men aytgandek emas. Siz aytgandek bo'lishi uchun avval shu bola nimadan qiynalyapti? Nasadan qiynalyaptiki, u o'zini ko'cha yaxshi deyapti. Qarang, shu jarayonda bitta narsani o'rgatib ketaman. Bizning ichimizda formulamiz bor. Men yaxshi, u yomon. Siz yaxshi, mehnat yomon. Mana bitta formula. Ba'zan men yomon formula bo'ladi. Men yomon. Ko'cha ham yomon. U yaxshi. U degani siz degani u atrof. Nima deydi? Oila. Siz yaxshi. Ya'ni oiling yaxshi, ular yomon deb tarbiya qilingan bo'ladi. Endi u jamiyatga chiqisha olmaydi. Sababi ular yomon degan miyaga fikr qo'yildi. Ba'zan sen yomon ham qo'yiladi. Sen yomonsan ham qo'yiladi. Shunda bizda formulamiz paydo bo'ldi. Men yaxshi yoki men yomon? Men yomonmi? Jamiyat yaxshi. Yoki uyda qiynalib ketadi, keyin jamiyat yaxshiga o'tib oladi. Tushunyapsizmi? Mana formula. Har bitta inson o'zining formulasini ko'rib chiqishi kerak. Masalan, aytaylik bitta kichik bola.
o'zi kichi. Ha. Lekin aytadi, men zo'rman deydi. Endi 5-chi bor. 5-ga o'qiydi. Lekin aytadi, men yomonman. Bu o'zini qanday qabul qilishi, ya'ni samotsenka, o'ziga baho berishni, baho berish bilan o'ziga munosabatda hali bizni psixologlar oxiriga tushunib yetmaydi. Ya'ni o'ziga munosabat boshqa narsa, o'ziga baho berish, ya'ni samotsenka boshqa narsa. O'ziga munosabat qanaqa bo'lishi mumkin? Ikki xil bo'lishi mumkin. O'zini yaxshi qabul qilish. Men ikkinchiman, lekin yaxshiman. Nimadir yaxshi taraflarini aytyapti. Tushunyapsizmi? Ya'ni ikkinchi bo'lsam harakat qilyapman deyotgandir, o'zini ishontirayotgan. Qattan bilasiz. Ikkinchiman deyapti, lekin yomon emasman deyapti. Endi qarang, 5-chi aytyapti. Men 5-chiman, lekin yomonman. Nimaga yomonsan? 5-chiman chunki ana oxirgacha qilmadim. O'qituvchim bilmay qoldi, lekin men yomonman, qila olmadim. Men yomonman chunki ana so'raganda aytmadim. Aytishim kerak, yomonman deyapti. Ya'ni o'ziga munosabat ikki xil bo'ladi. Bizlarda juda ko'p ota-onalar farzandini o'ziga munosabatin sen yomonsan, men yomonman deb qilishadi. Shunda ana ikkinchi bola katta zo'r narsaga erishib ketadi. Ikkinchi bo'ladi. Lekin keyinchalik men yaxshiman degancha o'zining yaxshi taraflarini balkim hunarmandlikda, balkim maqsadsizlikda nimadadir yaratib oladi, yaxshi bo'lib ketaveradi, to'g'ri. Shuning uchun insonlar, farg'onaliklar, bolalaringizga sen o'zingga qanday munosabating bor? Sen o'zing yaxshi deysanmi? Yomon desammi? Degan hech bo'lmasa bitta savol berib ko'ring. Bugun men ham berib ko'raman. Yomonman desa nima qilasiz? To'g'irlashga harakat qilaman mana shu fikrini. Qanaqa qilib? Masalan, men o'g'limni yomon deb hisoblamayman. Undagi yaxshi jihatlarini o'ziga aytib bergan bo'lardim. Qanaqa qilib degan savollarga javob. Azim Sahmedovning 26 ta kitobi bor. Betga hammasi kelmadi. Kichkina bolalardagi katta qo'rquvlar, mana rahbarlar uchun rahbar deb mana shunisi zo'r, mana siz saqlab turganman, o'zim mazaxib yozganman. Ko'rsa biladi? Ha. Juda ham zo'r kitob. Yaxshi nizosiz rahbar. Mana shu kitoblarni umuman ilm oling. Ilm oling. Shunda ilm olganingizda siz farzandingizga to'g'ri bitta gap ayta olasiz. Siz noto'g'ri gap aytib, xato yo'lga boshlab, o'smirlik chog'ida qiynalib, undan keyin uylanganda qiynalib, undan keyin yaxshi hozir knopkangizni bosingda ilm oling. Keyin menga o'xshab, men hozir aytgan gapingizga o'xshab xato fikrlab yurmaysiz. O'zingiz to'g'ri fikrlashni boshladingizmi? Bolangizga to'g'ri tarbiya berishni boshlaysiz. To'g'ri. Rahmat. Marhamat, hurmatli muxlis, bevosita savolingizni berishingiz mumkin. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Assalomu alaykum. Televizorga qaramang, faqat mobil telefonda gaplashaylik. Yoshim 22-da. Rossa ikkita farzandim bor. Rossa ko'p asabiylashaman. Nima? Rossa ko'p asabiylashaman. Yoshim 22-da. Senga ozgina anaqa psixolog anaqa bersa, maslahat bersa, sal orqaga tashlashdi. Xo'p. Sababi nima asabiylashishni? Hamma narsadan. Ikkita farzandim bor. Xo'jayinimda ikkala farzandim mayda. Xo'p. Endi qarang. Qo'lingizda, mayli. Qo'lingizda menga bitta qog'oz bersalaring, qanday bo'lar edi? Qog'ozimiz bormi? Hozir. Hozir bitta eksperiment o'tkazamiz-da. Shuncha qog'oz olib kelguncha kutib turasizlar-da. Bizga ham qiziq hozir, nima bo'lar ekan deb turamiz. Nima bo'lar ekan deb? Bor ekan, bo'ladimi shular? Bo'ladi shular. Xo'p. Mana sizni nervingiz. Ha. Bu sizni nervingiz. Hurmatli Farg'ona teletomoshabinlari va boshqalar, bu sizni nervingiz. Endi men sizni nervingizni so'rayman, bering. Siz ham bering. Nima qilaman? O'zimda yapmas. Nervingizga o'ynayman. Nimaga? Nimaga? Menga berdingiz. Ha. Nima menga berasiz? Chunki o'z qo'limiz bilan sizga topshirib qo'ydik. Nervimizni berib qo'ydik. Nervingizni berib qo'ydingiz. Manda turadi endi. Men sizni boshlig'ingiz, men nervingizga o'layman. Hozir farzandingiz, men nervingizga o'layman. Men ko'chadagi ana yomon haydaydigan shoferman. Ey, chiziq ko'rmaysanmi? Ey, to'g'ri yurmaysan deysiz. Ajab bo'pti, mendan olamaysizlar nervlaringizni. Mayli, beraman, lekin qaranglar, qanaqa rahmat. Hujumlanib ketdi. Hujumlandi. Endi so'rayman, bermang. Bering.
bereyin. Yok. Yok bereyin. Yok. Ben sizi farzan değilim. Yok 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 yok. Yo, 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 yo. Bereyin sizden bir bakalım. Ben ayarlayızı rolünü oynayayım ben de. Haz neriz de oynayayım. Bereyin. Yok yok. Ne yap ki bütün umarı vazmin yaşasayız. Şunge karar kıldı. Nasıl kılın başlayasılar. Bir akalım. Yok ben şunge karar kıldım. Neriz vermişsin? Yok. Yürek gittiniz bana cümlenge. Ha. Çünkü onu tartıkı geldirme okçuma. Dazmollaş okçuma. Doğru. Aşı dazmollaş digene. Tartıkı geldirme. Bu damollaş digene. Biri. Yok yok. Asabi çıkarı. Yok. Çıkardınız bana bu oldu. Nima mashmashdan nima oldinglar? Berib qo'ymaslik kerak ekan asablarimizni. Asablarimizni birovga bermaslik kerak. Ko'pincha o'zimiz bilmay o'z ixtiyorimiz bilan berib qo'yar ekanmizda, keyin ularni ayblaymiz. Asabimga tegyapsan deb. Ha, ular asabingizni ayblab qo'yasizmi? Berib qo'yamiz aslida. Asabimga tegyapsan deb. Yo yo, bermayman, bermayman. Bo'ldi. Dam olaman. Asabingizni rolaga bermanglar. Zo'r fikr bo'ldi. Ayniqsa hurmatli rahbarlar, juda xunuk gaplar eshityapmiz. Hali videolar chiqib ketyapti. Ani rahbar mam deb baqirdi degan. Asla vazminlikni yoqib, mana nervni hech kimga bermaslikni yo'lga qo'ya olmasanglar. Oddiy odamlar qanaqa qilib o'rganadi? To'g'ri. Bering. Yo, yo. Qanday yaxshi. Nima oldinglar shu upravleniya mashqda? Zo'r. Asablarimizni berib qo'ymasligimiz kerak ekan. Vazmin bo'lish kerak. Ha. Kimga? Vazmin. Birovlarga? Boshqalarga? Hech kimga. Vaziyatgacha. Vaziyatga ham bermaslik kerak. To'g'ri. Mana shuni otini stressga chidamlilik deylar. Hozir. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. To'g'ridan to'g'ri efirdasiz. Marhamat, savolingizni berishingiz mumkin psixologimizga. Biz psixologga savolim. Men hozir 34 yoshim. Yoshim 34. Mobil telefonga gapiring, televizoringizga gapirmang. Ahamiyat bermang televizorga. Yoshim 34. Masalan, men asabiylashmayman. Kunsan, masalan, kulib oladigan gaplar ustida kulaman. Psixologga maslahatim, menga maslahati kerak. Rahmat e'tibor uchun. Qarang, birov tabassum qiladigan bo'lsam ham, men ustimdan kulishadi degan gapni aytasiz. Sosofobiya bu. Kuldi degan narsa bu kishining xayolida. Men sizdan mandaqa nimalar sizlar bilasizlarmi? Qarang, semichka solib berish. Men sizga hozir semichka solmayman. Men sizga bir o'zingizni fikringizni solaman. Mana qarang. Mana mana shu faronkani ichiga bitta zaharli fikr soldim. Va aytdim sizga. Mana shu zaharni ichib olgin. Odamlar kulyapti degan narsa miyingizga quyib olgin dedim. Miyangizga bunday qilib mana miyangiz. Miyangiz ichiga mana zahar quygandan keyin nima bo'ladi? O'rnashib qoladi o'sha fikr miyaga. O'sha zaharlanish bilan yashaysiz. Ya'ni bu sizni miyangiz o'ylab topgan sizni fikringiz. Sizning ishonchsizligingiz. Odamlar haqidagi noto'g'ri taassurotingiz. Haqiqatan kulishi mumkin. Men emas, siz sizdan kulyapman. Yo'q. Yo'q, haqiqatan kulyapman. Fikringiz emas, haqiqatan kulyapman. Nima qildi? Mayli, nima qildi? Maldimi? Maldimi? Kulavering. Nima qildi? Kulavering ham dedim. Nima qildi? Nima qildi? Vaziyatga tushib qoldingiz. Mayli desangiz, davom etadi. Mayli deganingiz, davom etursin deganingiz. Lekin nima bo'pti deganingiz, siz vaziyatda bari yaxshi yashashingiz. Nima bo'lishdan qatdingiz? Siz o'ylayapsiz, hozir bizni 100 odam ko'ryaptimi, 1000 odam ko'ryaptimi? Kimdir bizdan kulmayapti? Kulyapti. Kulayotgan bo'lishi mumkin, to'g'ri. Bo'lishi mumkin emas, kulyapti. Kulyapti. Nima bo'pti shunga? Nima bo'pti? Biz o'zimizni maqsadimizdan chetlashmasak bo'ldi. Mani maqsadim xalqga bilim berib ketish. Sizning maqsadingiz mani mehmon qilib, o'sha bilimlarimizni yetkazishga yordamlash. A shundan chetlashib, hozir birov kulayotgan bo'lsa ya. Desak, maqsadimizdan chetlasak nima bo'ladi? Fikrimiz tarqab ham ketadi-da. Demak, siz kimidir fikriga xizmatkor bo'lib yashayapsiz. Men sizni ishga olmoqchiman. Nimaga? Olib beraman. Qancha? Katta olib beraman. Juda katta olib beraman. Xo'p. Bu oylikni mazmuni shundan iboratki, men kulaveraman, siz undan azoblanaverasiz. Men kulaveraman, men sizni azoblanaverasiz.
Keling mazni ishga olib. Ashaqa ishga yollab olishadi. Bor. Ha? Men rahbarman, chunki kuladiganman. Bu xodim. A bu şey o'sha ishdan ketdi. Kuladigan rahbarni ustidan dey. Yo'q, o'sha fikrni ustida. Fikr ustida. O'sha fikr, birov kulyapti degan fikr bor-da. Nima qildi deish kerak ekanda? U o'sha joyga yollanmay, sen kuluvrasan, men azoblanaveraman degan munosabatga yollanmay ketdi. Ular bilan kurashib o'tirmay, ular yomon deb o'tirmay. Prosta ketdi o'sha joyda. Oddiy fikr. Bab yaxshi yashayman degan xulosa qiling. U nevroz. Chiqib ketas. Oxirgi qo'ng'iroqni qabul qilamiz, chunki vaqtimiz juda ham oz qoldi. Voy, Husniddin bilan qachon gaplashamiz? Zebinuddin Ahmedovga savolim bor edi. Marhamat, bering savolingizni. Qayerdansiz? Chortoqdan. Namangan viloyati. Chiroy joylar, a? Chortoq tumanidan. Chiroy joylar, a? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Zebinuddin Ahmedova, sizni yaxshi ko'ramiz. Başlangıç kurtetularını köplerini kılışıgız da olayman. Hop oladı. Şu manda vehme kaseli bor. Bani talayga neru patoluk çoto buyuca, namangan buyuca komedi. Amerika'ya bostegizam sizde kaseli yu deydi. Şuna kadar. Şimdi şu... Özgüne bir motivasyon verip bir nimelerinizi tavsiye kılsakız, nime kılay. Şimdi sahırga topşurama analiz, sahırga topşurayım dedi. Analizlerim hammasın narmetev çıkadı. Kikiraman namangange indi kınonoluk yaparın dedi. Ege borama hammasın yak çıkıverdi. Fakat vehme korku dalinama çıkıverdi. Şimdi sizlerden faydalanıp benim... Rahmat, uçuraman. Mənəm reklamı pauza qıləmən deyiməm mi? 90-lik, 95-lik administrator növrə nədir? 95-lik 166-26-62 rəqəmi gəmi rəcət qıləsilə. Mən məşə Özbekistanda birincilərdən bolib psixomet 24 digən klinika açıqəm mən. Biz o yerdə vəximə, qorqu, xovatır, obsesiv-kompulsiv büzülüşlər, şəxs büzülüşlərə, va ba'zi holatlarda endi buni ham aytib ketish kerak, seksual buzilishlar bilan ishlaymiz. Eng ko'p 95% o'sha panik atakalar bilan ishlaymiz. Men endi menga motivatsiya ber. U motivatsiya beradigan holat emas, davolanadigan holat. Dorilar ichib bo'lganman deyshadi. Yo'q, boshqacha davolanish kerak. Masalan, siz hozir xarakteringizni davoladingiz, siz ilmingizni davoladingiz, nimadir noto'g'ri narsalarni tashladingiz. Biz ham shu ishni qilib beramiz. Miyadagi qo'rquvlarni o'chirib beramiz. Xavotir, depressiyalar bilan ishlaymiz. Psixiatrlarim bor, klinik psixologlarim katta jamoa bo'lib, shu Sog'liqni saqlash vazirligidan litsenziya olib, shu Toshkentda faoliyat yuritaman. Nasib Farg'onaga ham mana shuncha telefon bo'lgan bo'lsa, telefonda 95% tarbiya bilan vahima bo'yicha bo'lyapti-da. Shuning uchun men taklif qilaman, Farg'onada ham mana shunaqa klinikani, filialini ochish yaxshi bo'ladi. O'sha odamlarga, ya'ni nimalarga, kadrlarga chet ellardan o'rganib kelgan ilmimni o'rgatmoqchiman. Mən ikide nevaram bor, oğlum bor, kızım bor, turmuş ortağım bor. Hamısı xudoga şükür yaxşı. Lekin bu ilmimi nima qilim? Olib ketmayman ki mən qabrimga, go'rimga dedim. Mən o'rgatmoqchiman. Uning uchun O'zbekistonda o'sha ruhiy salomatlik markazlari. Psixolog markazi emas, ruhiy salomatlik. Ruhiy salomatlik markazlari va u joyda klinik psixologlar, psixologlar emas. Ruhiy salomatlik bo'yicha ishlaydigan mutaxassislar, psixoterapevtlar, klinik psixologlar ishlashi kerak va ularning bilimi umuman o'zgacha, hali O'zbekistonga kelib yoyilmagan bilimlar. Hurmatli chortoqlik opajon, bizga murojaat qiling, siz bilan ishlaymiz. Rahmat. Mana shu raqamdagi muxlisamiz juda ham ko'p SMS yozdilar. Keling, mana shu qisqa o'qib beraman. Salom, men uy bekasiman. O'zi efirimizga 3 daqiqa qoldi, hurmatli teletomoshabinlar. Qaynisinam va qaynam bilan yashayman, lekin doim yangi kiyim sotib olganimda
xonadonimizda mana shu ikkita ayollar tarafidan jang bo'ladi degan gapni yozibdilar. Jang bo'lursin, bab olaveraman. Qanaqa qilib jang to'xtatasiz? Ular jang qilish ehtiyoji bo'lsa, qilaveradi. Siz babi kiyib chiqib, mazza qilib yashavering. Keyin to'xtaydi jang. Ularni aql qilib qo'ya olmaysiz-ku. Masalan, mana men bitta toshbaqa yotibdi. Men keldim. Men qo'lim emas, oyog'im deylik. Yurtingiz desam yuradimi? Toshbaqami? Yo'q, nega sekin yuradi-da? Xo'p, bir chayon bor. Hurmatli chayon. Men hech qanday zaharlanish niyatim yo'q. Men chaqmang desam chaqmay qo'yadi. Chaqadi baribir. Baribir chaqadi. Yoki ilonga. İlonligingni qilmagin, men bo'g'magin, bo'g'may ilon bo'lsang ham bo'g'magin. Siz bo'g'may qo'yadi. Bo'g'adi. Xuddi shunaqa urushqoq odam urushaveradi. Ya'ni sizda qaynanangiz bilan yana kimlar bilandir. Siz yangi kiyim kiygansiz, urush bo'lyaptim. Bu degani yangi kiyim kiymay qolmaysiz-ku. Baribir kiyasiz-ku. 40 yil tekinda o'tmoqchimisiz? Men ularni o'zgartira olmayman-ku, siz ham o'zgartira olmaysiz. Bittasi ilon, bittasi chayon, bittasi toshbaqa. Balkim siz aytaylik kimsiz ekan. Jirafa bo'ling. Jirafa bo'lsangiz, bo'qalingiz aytib turadi. Ular kelib oyog'ingizga bir tepadi. Ey jirafa, sen bilan urushmoqchimiz deydi. Siz aytasiz, men kallamni o'ynayapman deysiz. O'zim maqtashga vaqt qolmadi-ku endi. Juda ham 2 soat qana o'tib ketganini bilmay qoldim. Shunaqa ko'p 2 soat ichida o'zim uchun zo'r ma'lumotlar oldim. Biz o'zimiz qayta shakllandik, tomoshabinlar bilan bir qatorda o'zimiz shakllandik va o'zimiz uchun ham juda ham katta bir ruhiyatlar oldik, ayniqsa o'sha farzand tarbiyasi. Tarbiyalashimiz kerakligini tushundimda, farzandni tarbiyalashdan avval o'zimizni tarbiyalab, keyin unga o'rgatib juda ham bir dunyo informatsiya oldim desam ham bo'laveradi. Rahmat katta. Sizga bitta gap aytaydi. Siz ensiklopediya bo'lganingizdan bir tin foyda yo'q. Siz ma'lumot oldim deyapsiz. Maqsad qo'ydim deng. Maqsad qo'ydim. Ensiklopediya, mana qarang, bu nima bu? Haqiqatan maqsad qo'ydim. iPad-da? Siz iPad-ga aylanganingizdan qani foyda? Foyda yo'q, lekin siz ma'lumot olib iPad-ga aylanmang. Maqsad qo'ying. Shunaqa qilib tushuntirmadim fikrimni. Haqiqatan noto'g'ri aytdim. Maqsad qo'ydim. Yo'q, xalqga shunaqa deylik. Xalqda kimdir ma'lumot oldim deb o'tirgan bo'lsa, bu xato. iPad bo'lganidan foyda yo'q. Maqsad qo'ying. Masalan, men bugun oldimga qo'ygan maqsadim farzandim bilan suhbatlashaman, siz aytgan mavzularda deb maqsad qo'ydim oldimga. Qadrli teletomoshabin, dasturimiz o'z nihoyasiga yetdi, lekin bu birinchi o'sha Zebun Sobani birinchi Ruxsor telekanaliga tashriflari va bu birinchi o'sha jonli efirlari, o'ylaymizki, bu davomiy bo'ladi va Farg'onada juda ham ko'p mehmon bo'lasiz. Yo'q, men taklifim bor. Kelinglar yangi yilda bir katta auditoriyada Ruxsor TV bilan katta auditoriyada bola tarbiyasi yoki o'sha oila muammolari haqida bir yangi bazmini o'tkazsak va o'shaga Farg'ona ahlini chaqirsak balki bu pulli bo'lar, tekin bo'lar, men bilmadim. Lekin men tayyormanki, mana shu suhbat endi katta auditoriyaga ko'chib, mamlaka telefondan ulanib emas, yuzma-yuz ko'rishib, bilim berib, savollarga javob berib katta trendga aylantirishimiz mumkin. Aniq bu maqsadimiz aniq bo'ladi, xudo xohlasa. Va biz hozir Zebun Sob aytdilar, bu buni bo'larmikan, bo'lmasmikan degan aniq emas, aniq bo'ladi. Nas. Biz mana shu taklifni Ruxsor telekanali bilan ishlab chiqamiz va yangi yil arafasida mana shu show dastur sifatida amalga oshiramiz mana shu jarayonlarni. Tashrif uchun rahmat. Rahmat. Sizga kattadan katta rahmat aytamiz. Ijtimoiy tarmoqlarda so'zlaringizni iste'mol qilardim. O'sha YouTube deymizmi, Facebook deymizmi, Instagram deymizmi, hamma-hammasidan sizni o'sha so'zlaringizni iste'mol qilardim. Mana bugun jonli iste'mol qildim va bu uchun kattadan katta rahmat aytaman. Bizni studiyamizga Husniddin tashrif yurganidilar. Ularni ham bevosita mana shu yerga taklif qilmoqchi edik, lekin Husniddin o'zi efirda ko'rishni xohlamadi. Shu uchun Zebun Sob, rahmat. Sizlarga rahmat. Hammalaringga rahmat. Mana kitoblarimni baribir sotib olishlaringizni so'rayman. Uyingizga juda ham katta nur kirib keladi. Bu meniki emas. Bu xalqniki. Yillar davomida Xudo menga yetkazgan bilimlarni jamlab, mana shu hozirgi insonlarning miyasiga mos qilib yozilgan narsalar.
Rahmat kattakon. Albatta o'qiymiz. Men o'zim ham maqsad qilib qo'ydim oldimga. Shu yerda bir qancha kitoblaringiz yoqdim. Bo'y so'rayverdim-ku, bormi, bormi deb. Albatta xarid qilib o'qiymiz. Kitoblarni qayerdan olamiz deb yozishibdi. Kitoblarni albatta o'sha kitob savdo do'konlaridan olishingiz mumkin, lekin aytib o'taman, kam sotiladigan kitoblar va Zebun Sopani bevosita o'zlari bilan ijtimoiy tarmoqlarda bog'lanishingiz mumkin. Barcha tarmoqlarda borlar. Ben taklif qilamanki, o'sha bizni ko'rib turganlarda ichida kitob do'konlari bor insonlar bo'lsa yoki kitob do'konlari bilan munosabat qiladigan insonlar bo'lsa, biz aloqaga chiqib 26 ta kitobimni hammasini Farg'onada va So'xda ham, So'xmani yaxshi ko'rishadi. Assalomu alaykum So'x ahli. Sotuvga hamma imkoniyatimiz bor. Rahmat, qadrli tomoshabinlar, e'tibor uchun rahmat aytamiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Salomat bo'ling.